Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yol koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan San'at kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik uyg'urcha kanalları rangdor sarxil mazmunlar orqali turmushingizga yangicha zoq, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymang. Baza chaqqandan. Okyan Televiziyasi kanallari muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Salam Assalam salam kalpten salam Assalam kar kaşlı içini Kiryacra Niye düşenden salam Meşrep atış gazelde Çiçek coşku Çaştı korla heveste Mihmallarga Açtı konul bahrini Üzüm yurti Turpan çaldın avrini Ulu bihar Hitli yeni hitlarga
Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, muhtaram oyam ahli. Assalomu alaykum, Al-Roy qurilishining birinchi safida jafo tortib ishlayotgan hurmatli sazovar do'stlar. Assalomu alaykum, televizor ekrani oldidagi oyamlik bazmimizga jo'r bo'lib o'tirgan qadrli ko'rman do'stlar. Ro'za aytinglarga muborak bo'lsin. Roziyet bütün dünya musulmonlarining, jumladan davlatimizdagi har millat musulmon ommasining an'anaviy bayrami. Biz har yillik roziyetni to'lib toshgan ishonch va xushallik bilan jo'shqin naqshi muzikalarimiz bilan o'tkazamiz. Shundaq, bu yilgi roziyet bütün mamlakat miqyosi, jumladan avtonom rayonimizga har millat xalqi Jungo Kommunistik partiyasi qurilganligining 95 yilligini kutib olayotgan. Shundaqla avtonom rayonimiz miqyosida millatlar ittifoqligini ilgari surish ulug'vor plani zo'r ko'lamda tashkil qilinayotgan xalqlik paytlarga to'g'ri keldi. Shundoq, bu yil Roziyet har millat xalq ommasi bir niyat, bir maqsadda o'rtaq olg'a qarab ilgirlab ketib qolgan. Shundaqla har qaysi soha, har qaysi kasblarda o'rtaq taraqqiyotlarga ega bo'lgan dal mana shundaq tarixiy davrlarga to'g'ri keldi. Biz avtonom rayonimizga har millat xalqi bilan birlikda bu xushallik minutlarni birlikda kutib olaylik. Dana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Hayatım sen, kolkınım sen, ey aziz halkım. Sana bular mengü minim, mihir şefkitim. Var olemge dağlı sinil, yar muqam Özendek eğitilidu küy hem sazlarım. Merdane kız hem yigitler vardır halkımda. Lavuldaydu gül haruti yürekleri de. Örp adet tarihini kalbide saklap. Bağlarınga bostan eylep kılar güzare. Ana halkım, ana halkım, sen şadlığım, sen bayrağım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ana halkım, dana halkım, sen tumarım, sen dıkarım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık var arminim. Sen yaşığın halkım, capa görmey uçuk olsun senin asminin. Yaşlarımız kollarda senin tarihin, mengülükte saklanıp kalsın ana dilim. Sen bütünge mengülükke bul menhumma, hizmetinde barçı eller daima teyyar. Yaşamayman sazlarının tutar nəğmedin, Cahanımga kiçe gündüz eyligen bahar. Halkım, dana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ana halkım, dana halkım, sen tumarım, sen dıkarım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık var arminim. Ana halkım, dana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ana halkım, dana halkım, sen tumarım, sen dıkarım, yürügümde bu kalbimde, sana varlık var arminim. Yürügümde bu kalbimde, sana varlık var arminim.
ayam kelganda hammadan bek xo'shal bo'ldig'ini yanıla bizning umaq balalarimiz. To'g'ri aytdingiz. Har yili ayamda biz umaq balalarimizga sovg'a tayyorlashdan boshqa ayamning fazilati, xislati va hikmatini ularga o'rgatamiz. Ular ota-onalardan o'rganib, kelgusi avlodlarga taqtidi. Shundaq, unda xuddi bugungi ayam bazmimizda shu umaqlarimizga nima sovg'a bersak bo'lar? Aldirmay turing. Hozirgi balalar biz o'ylagandan nechasi aqlliq. Biz ularga sovg'a tayyorlab qo'yguncha, ular oddiygina sovg'atdan birini ilib, kep bo'ldi deyman. Ha, unda bo'lsa, hammamiz birlikda ko'raylik qani. Marhamat. Mummanın uyrak aşı sehrada her tatıldı aldırıp çıkmayman yolga saklar meni bağrıyken mehri illıqtala kalsın iz bina ve şavkunluq dünya sehradaki dostlarım ummahan sadda billiq tutup oynaymiz derya bu heda Mesal çiçek edip birer aksakal bawa Her bir günüm öter Hoşal illik sehrada Akta baktı saklın üstihap doğda Koykalılar bismillah Ettirin akşam Sehrada var gök asman Sehrada sabawa Sehrada var bizler Ama bakmayhan akşam Okşap yerken bağlarıyla kovun tavuzlar Özüm doysa gözüm doymaz balga kaymaqa Tağ beşirini kıp gelgen süpsüzük sular O kaşlarını çırlap yayımız kosak aşkanda Şok gülümüz yangraydı çılıklarda samada Kayttık darya koynağa Muşu sehrada Son güzel koynumda Koykalılar bismillah Ettirin akşam Akta baktı saklın üstihap doğda Koykalılar bismillah Ettirin akşam Sehrada var gök asman Sehrada sabawa Sehrada var bizler Ama bakmayhan akşam Biz şu tapda şat xuramlıq ilkide ayam bazmisiga jör bo'lib, nomerlardan huzurlanib o'tiryapmiz. Lekin mana bu paytlarda yana nurg'unlagan kishilarimiz ayam bazmisidan huzurlanish uyoq tursin, ishlab chiqarishning birinchi sepida jafoliq ün-tinsiz holda ishlayotdi. Biz illik ailemizde barlıq urug tuqqanlarımız bilan jam bo'lib bu rozet şatqığı üçün batdimiz. Lekin shu kishilarimiz bo'lsa, bizning omonligimiz, xotirjamligimiz uchun eng chat, eng yiroq joylarda o'z xizmat o'rnida mustahkam turib ishlayotdi. Shundaq, lekin ular o'z xizmatidan voysimaydi, o'kinmaydi. Aksicha, o'zining xizmatini sharafli xizmat deb hisoblaydi. Shundaq, biz ayol ekonomidan ana shu o'z xizmat o'rnida chin turib ishlayotgan barliq xizmatdoshlarga, yashaqlar ularning tavbatlarga ayamlik salomlarimizni yo'llaymiz. Ayollar muborak bo'lsin. Elgimini oyluşup elni yad etiş Çankıyan yüreklerge yağmur bu yığış Kapkarango dillarga gül hallar yıkış Allah cahan bu bizning burçimiz Kapkarango dillarga gül hallar yıkış Allah cahan bu bizning burçimiz
ekan ana yurtum gül gülistanğa anla cahan bu bizning naqshimiz anla cahan bu bizning naqshimiz anla cahan bu bizning naqshimiz anla cahan bu bizning yavraq naqshimiz Parvoz qilsa parilarga o'xshaydi. Majnun talmu ta'zim qilar egilib. Gulga oshiq bulbul xushal sayraydi. O'z yarini, mashqini seg'inib. Dünyada məşhur musikat Richard Claymanның pianino bilan o'rilgan muzikasi tushumdiki to'y, ijodiyat metodi va shunaqla o'rlash saviyasining yuqoriligi bilan har qaysi el xalqining yoqtirib anglishiga muyassar bo'lib kelmoqda. Yillardan beri pianino bilan o'rinlangan bu muzikani bugungi kechiligimizda bizning danglik san'atkorlarimiz, muzikantlarimiz milliycha chalg'ular bilan o'rinlamoqchi. Ular zodi qanday saviyada o'rinlamoqchi? Buningga qiziqsangiz, diqqatimiz ularda bo'lsin.
Yaqinqi yillardan beri markaz va avtonom rayonning zo'r darajada qo'llashi natijasida avtonom rayonimizning adabiyot san'at ishlari, shundaqla tashviqot ishlarida zo'r bosishlar borliq keldi. Shundaq, yaqinqi yillardan beri avtonom rayonimizda milliy korxonalar, jumladan madaniyat san'at sohasidagi milliy korxonalar yo'qlikdan barliq kelib, kichiklikdan zo'rayib, o'z kuchiga tayanib eglik tiklab, avtonom rayonimizning madaniyat san'at ishlari va shundaqla tashviqot ishlarining taraqqiyoti uchun zo'r to'hfalarni qo'shdi. Biz yuqorida tilg'ilib o'tgan avtonom rayonimizning e'lon tashviqot sohasida o'zgacha yo'l ochib ilgirlab, milliy korxonalarning o'zini to'ntirish tashviq qilishida unumli tashviqot sahnasi hozirlab kelayotgan bir shirkat bor. U bo'lsa hammaylar bugun shu dasturxonga daxil bo'lib o'tiribmiz, ya'ni Okean madaniyat tarqitish cheklik shirkati. Biz barliq OYM ahli nomidan bugungi dasturxonni salgan Okean madaniyat tarqitish cheklik shirkatiga oliy ehtiromlarimizni bildiramiz ham rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga. Xo'sh, dal mana shu qutlug' damlarda bizning OYM ahliga yetkazmoqchi bo'lgan bir xo'sh xabarimiz bor. Shundaq, u bo'lsa bugungi sahibxon o'rin Okean madaniyat tarqitish cheklik shirkati markaz va avtonom rayonimizdagi munosabatli o'rinlarning qo'llashi, keng xalq ommasiniki madhiya berishi, shunaqla barliq milliy korxonachilarning yaqindan yordam berishi natijasida avtonom rayonimizdagi tunji xususiy idorchiligidagi tashviqot ko'zigi bo'lgan Okean televiziyasini qurib chiqib, bugun alga chaqarildi. Muborak bo'lsin. Amsa sahnimizga Xinjiang Zhongguang taraqquy cheklik shirkatining bosh direktori Bu Fengfang apandi, Jungo telegraf shirkati Xinjiang uchur kasbiy cheklik taraqqiyot shirkatining bosh direktori Li Fujun apandi. Bugungi sahibxonimiz bo'lgan Okean madaniyat tarqitish cheklik shirkatining bosh lideri, Okean televiziyasining boshlig'i Muhammad Said Qadir apandi, ham shundaqla Xinjiang televiziya stansiyasining davlatlik birinchi darajalik rejissyori Haji Muxtar Bug'ra apandi, elni so'ygan san'atkorimiz Mo'minjon Ablikim qatorliqlarni Okean televiziyasining yo'piqini ichib berishga taklif qilamiz. Qani, marhamat. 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 有请。 Mübarek bo'lsin. Muborak bo'lsin. Ishlaringlar texmo alg'a bossin. Muborak bo'lsin. Qani, marhamat, amri yo'q qichiq taklif qilamiz. Qani, marhamat. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Biz Okean televiziyasining buniki ko'rilish nisbatining texmo yuqori bo'lishiga tilakdoshmiz. Buniki taraqqiyotinglarga texmo zo'r utuqlarni tilaymiz. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. 希望你们以后的工作还有合作愉快，谢谢你们， 祝贺你们， 祝贺你们。 Rahmat. Xo'sh, unda qolsa, endi biz bizniki Jungo telegrafining mas'uli bo'lgan apandimni so'zga taklif qilamiz. Qani, 有请。 有请。 有请你致辞。 尊敬的各位来宾，大家好！今天非常高兴出席这个晚会和仪式。我相信，在今后的合作过程当中，我们会为新疆各族人民奉献非常精彩的文艺节目。谢谢大家。谢谢，也谢谢你。今天很高兴参加这个晚会。我希望我们和洋海公司能够精诚合作，一起把新疆的民语节目做到一个新的台阶上。谢谢大家。谢谢你。 Endi Haji Muxtar Bug'ra apandimning tabrikini olmasak bo'lmas. Assalomu alaykum qarindoshlar. Okean televiziyasining xalqimiz qalbiga haqiqiy rishta bog'lashini chin dilimda umid qilaman. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Mo'minjon akamni so'z taklif qilgandan yurak so'zlari mujassimi bo'lgan bir naqsni olsak degan umidda qanday? Okean televiziyasininki g'albilik aytilganligini qizg'in tabriklayman.
hammamizning oilamizda tinchlik, xotirjamlik, inoqlik bo'lsin. Okean kanallari doim yangrab tursin deb tilaymiz. Rahmat. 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 Yo'ching. Sheshe. Ayt qalamim nimam qoldi yazilmagan ko'ksimga bog'day qolmadi kesilmagan bir dardim bor bir go'zal qiz hech bilmagan so'ramaydi g'amim ko'rib g'amlar yurak yig'ladilar yoshim ko'rib yoshlar yum yig'ladilar qo'ltapmadim yoshim surtib boshim silar so'ramaydi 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 olamda deb bir bag'ri tosh so'ramaydi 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 olamda deb bir bag'ri tosh so'ramaydi yo'lin qaylab meni unut sunib ketdi yolg'izlikdan kuydi ko'ngil kunib ketdi dilbag'imga keldi qo'zg'ab qo'nib ketdi so'ramaydi so'zlarim ko'p shu bag'ri tosh sanamimga derdim aytdim bu kech yana qalamimga bir kun o'lsam chidolmay ish qalamimga so'ramaydi g'amim ko'rib g'amlar yurak yig'ladilar yoshim ko'rib yoshlar yum yig'ladilar qo'ltapmadim yoshim surtib boshim silar so'ramaydi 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 olamda deb bir bag'ri tosh so'ramaydi
gültike, mençilikdike. Dadiga yapmasam Dadicanın ağzı kulağı yitidigan boldu xoşallıqıda. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ma oyim degan mok tex kirmaydi, et deganda kirgan. Dadiga do'ppilni olib deb ishimizni boldiroq tugitil desam, ras. Ma Dadidan qurpagan bir topimiz vardı, undidar topi. Şunu da bir gap qilib baqayjima. Ma xo'shnam nim bo'ldi, o'zila o'zi so'zlab qopda. Assalomu alaykum oyim Gulxinem. Uylarga tikficharni avatlatdim. Dikkidi chiqib ma o'yliga pukkidi bir qonab berala. Başa kesle. Vaycan. Şimdi adamını çiçtim. Kesle başa. Assalam. Aleyküm assalam. Kesle. Ondan turupla. Bu ettigende bir nas götürüp kiripli ya. Bugün öz qo'lim bilan o'pkesib qo'ygandim. Biz seni yeb baqamdiki deb ekirgandim. Voy jinim paşa qaçam. Maşa necha vaqtdan bir ekirgan tamoqning qatsa uydim xil yig'ilib qolgan. Men de bugün ma dadiga baldiroq berib kelib ishimizni tugasak ve o'z qo'limda tamoq etib echiq beramiz desam, deb bir adam. Oy, rahmat. Tamoq ekirgan qachilarimni shumay yig'ib qo'ygan bo'lsa bo'pti. Men uyimni ichini qachajaq. Lazım bo'lsa yana echiq berim shuni ishlatali. Qani ma xijilomay me ya qo'yib, ma choy bilan bir yeslar. Qani yilg'ichi yema. Apfurga yo'qab ketmisan. Abi. Uy, voy endi keldim xinam. Voy, paşaqcham bambular. Uy. Oyim. Nimada? Paşa qaçam tanımaydiganda xudi ko'n erbin ko'rgandek mundaq qilib salom qilib yursa. Men kelgansan, men kelgan. Mundaq qila oyim. Pishonang nima bo'ldi? Uy, pishonga yamoq tushib qopdi-ku. Sayım sok kelgan o'xshamam yana. Sayım soksokdan kelganini saqlanda bilib qolding. Keynim gün marab жүріпсән, ә? Ötep bara. Sizin keynada marab жүрдіған bakadı qağa Rabi yok. Bilmemdim ben. Teverik sayım soksokon kelse bir ondan tuğan kaş kapaklarına yamak düşüdüğün ne? O sayımdan gepini qınmığın əməңə. Vay boldu. Sayım dəvləmə. Məndə oyla kırgəndikin. Çıraylık ettigen bir salam saat qılıb avaz soraydı. Vay maqul, vay maqul. Assalam, oyim Gulxinem altın telleri salamet miken? Ve işte balavaqa, anıkam, dadikam, koykala, at ulan, toğu toşkan emmiz cay optan miken? Müşk mü kaldı? Ey oyim, nimi qıqan toşuncu ulan? Aras, nimi şoğan da? Vay tadınmay dəlverine. Hem de bir öydü o otunçulukta ançı-mınçımında bop kalıdı hem de. Şu çıkmamaz küçükken biz ziydi op kaptı. Ay nim boldu değmez hadi. Ya Allah. Acep tattım. Vay bir kımay be. Tuğulgan küçükle ananın qoskıdı qağamı xenim gep qıla qaç. Ya ben çık yetip durayım ya. Oy ya paşa qaça. Oy men mi oxumadım nim boğunu akşam kırıpla öyge. Nemiş qıqantın zadi şunçular birdemde kilakeme şunçular qıvet gidek. Ondan sonra öz çatak koptu. Bir depekine. Ya eliqi, menin radyoluk amraqlığımını bilsilik o. İyi. Radyo? Ova. Radyodan küllep mi udum emdisine? Ayımdol. Radyoda sözleydiğen birer riyasetçi aşık olup qalğam ya. Vay ya. Vay can, onu disimi yak, bunu disimi yak. Demey bir gep qığına qaç ya Allah ayır. Nim boldu zadi, ha? Oldu. Uy. Paşa qaça. Abi. Dep berilgan boldu. Eliqi, radyoda künde gecede hemmeden bir dədini sözləydik o. Eliq telefon qilib. Şumamı bika oturup telefon qilib baqaydab, şunda bolsam olunub qalğandı. Şuna olan. Ananikin. Hemmen David. Olar şahane.
Oy, o aylıqı radyonun içindeki adam mı diyor? Sonra verdi. Ben mi devirtme. Oy, del muş vakti bizden sayımcan maşinayı da hep getirip ben taza anlattım. Şundan. Öyle girip. Şunu olan bir kadın harammış niyem var. Şunu olan kaç kapaklarını yerim. Öyle lık. Vay bir zanla kımbanla. Demeyim sen de desem adamını zanlıktım. Ayem. Ketan eliplik tutulamdan ya onundan. Oye, ma ot kuyruğu ne? Muşturuk gep tapasın çiçek tıkmışındalık öyle diken. Ben nisat kımak yok, ketanın alamız degen bakara. Oy paşa kaça sılı bilmeyle bunun köygen gününü tatkan japayını şunda mı ayem? Cim oturup dur. Rast gap kısam diyor. Ben bu hitimni alay diyen. Lekin şu mavi piştin açıkı çapanını ot sıksam may dedim. Onun üstüge altındaki 3 balam bağ paşa kaça. Ya hemen açığım kildiğini ben hiç merak neyden fıtırıp koyam dem. Hey, babamız 3 balağına koşaplı öyle neyden çıkaramız ya İran bile. Oy, nimdak kıldıqando. Ya memi şu. Ha. Baptı. Bunu bir acırışıp gelsin de, benim bir işim yok. Şun Acırışıp gelsin de bundan sonra bu acırışıp gelse siz eğrinizni beremdiniz. Kova desler işem kaça. Ve dağıtını iş ayımı veremdim ben. Ve kova. Kıllam nercik Vay o olsam senin mümkün. o Davut izden gelen neymiş mi kılamer abi? Ağzın çağ öteyip gep gel. Dağıt izlengemez. Dağıt Ağun, Davutcan, Davut Bay. Tiklep koysa, tiklim tağadek. Yüdülep, mağsa öküzdek o. Yek. Dağıt izlengemez. Ağzın yakıp gep gel cuma. Ben bağı kıra. O Davut yerini mi tegmeyme. Ma savuttu mu anmayma. Bir niyet geldim acırışıma. Uyey, neymiş bu? Yak neymiş bu? Paşa kaça ben bir niyet geldim. Şunda mı abi? Acır şey mi zade? Yak. Katı bulmaydı. İşte bu şef ötem daha paşa kaça. Yak bu şef ötmeydi. Hey, işkanlar bir radyo almamsızlar. Giz köymemsizler. Ma 3. ayının birinden başlap. Ma bizden hükümetten uqtırış çıktı. Aile zoravallıkka karıştıraylı dep. Eğer bu da yana muşunda uriyli verse, bana ben özlemsiz sizni götürüp, aşı yüzlük hükümet kaşı kanun kapırmadı. Sol tüytem de o. Solamda paşa kaça. Evvel karaydı solamamdı. Aş uşak gep tapkan, kişiyi bohtan çaplakan, sizin mi optan cezası var mı? Sen ağzınızı yıkıverin. O paşa kaça. Acılaşmayı tutturayım ya. Turup durayamaz, turplu tursuz. 3 balınızı ne kapırsınız, güldek 3 balınızı var karan. Öyle diyelim onda bop kalır. Öyünüzü tutun karan. O şu emdi. Ama beni urgan bilen mi? Bedenim anca ağırıp kalmaydı. Kündep kaptırıyorum bedenim. Ondan da yakşı görgen bedenken de. Siz de yerinizi yakşı görürken bu yakşı iş. 3 balınızın da disemez mi? Tova. İsa'yımның derdi de saran optum abi. Tova kıldım tova. Vay bir sana bir yakşılık kılıp köyünü gitse. Ötep baraka ne etiken doppan? Etikenden biz de gag yapsan berinden tayak köyü. Ma çık dumburağın negine ma acı. Hey Rabi, ma dopunu ala. Mi yakıp koydu. Hey. Paşa kaça. Ben çıkay. Sayımcan bazardan kelime xotun degen. Ben de çıkıp tamak at geçtireyim. Ma yakşı oldu. Ben çıktım. Ma yakşı oldu. Vay camında. Tova kıldım tova. Muşunda yakşılık yarışmayı demesme canım paşa kaça. Ben içimden, jürkemden köyünüm. Bir muç gep kısam özünün gepini kılıp tamak iteydik. Vay ite ma nimesen iteydik. Vay ufkamır abi gül hoşnam. Hem de hoşunda açılık istiyorum. Mandak işçimizi kısırlan diken. Onun serengi yakıp tekim mandak kıpame. Çıraylık nisat kıyğınımız yakşı. Bir öyle bop durduk. İlipik asılının ağlarının gipinde ütüm hemen. Ben mi çıkayım ha? Merkezle paşa kaça. Davut Ağun neymiş çıktı? Hiç çıkmaptı o. Depesli mi otasın ben kızıl çaydamdayım. Ma Davut neymiş çıktı? Babası ben bilgen bunu köyü bütünü köstüm. Silimi bayar ayım kulga burma uç kuş ketken ki onun jürgü ağrıydı. Ama misin o jürgü kanda olup gidip yalanını dep koydum. Yalgan, emis yalgan. Son Davut Ağum yas. Bunu ya onda uşak yapmayla. Ben yaptım. Opta öteyle. Çıraylık öteyle. Ben çık gideyim ya bizden oturayım. Birden otasın kızıl çaydamdayım. Ma Davut'un ekirgen kaçılarımın evlayım ya. Tak jumap tikelle bol jüveslerden ki çık gideyim. Tova kıldım, tova. Manda jahan tətir edemli var, yaxşılıqsı yaraşmaydıgan.
Anığı işçi mağara burmuş, gep kısam çıktı barda. Ma xotumu var, o ettigende öpkisi bekirmide, ma nimiş olap ketkende, o nimi vaka izbege dep ettigen pırap kirgen xotum ma bu. O ötekende. Ma tayak tokmak niye? Menden çıraylık çıktım değil mi? Toğ kıldım, tova. Hey ayım! Hey ayım! Bana kadar çıktın ayım! Okean Media Ekrani Okean şirketi tor bölümünün sistemlik başqurish ostidagi cheklimsiz tor dunyosini asos qilgan birdan-bir taqib tushibsi bo'lib, bu media ekrani orqali Okean shirkatining barliq programmalarini har qachon har joyda dal vaqtida ko'ra olasiz. Okean Media ekrani orqali o'zingizning tashviqotini qilib taraqqiy qiling. Barliq programmalarning e'lon o'rni sizni kutmoqda. Aloqalash telefon nomeri 132 0122 52 74. Şinjan Okean e'lonchilik shirkati tor bölümü. Okean Media ekrani. Şinjan Okean Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okean Televiziyası yol koygan Okean Universal kanalı, Okean Tiyatr kanalı, Okean San'at kanalı, Okean Radyo Televiziya raqamlik Uygurcha kanalları, rangdor sarxil mazmunlar orqali turmushingizga yangicha zoq, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymang. Baza chaqqandan. Okean Televiziyasi kanallari muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okean Televiziyasi. Әлгі дастқан зеліп бүгінгідек қатты мәрекені бізге ұйыштырып әген Океан мәдениет тарихты чеклік шерікті жүмілден Океан телевизия каналларының бұнан енкен тегімі сәвиялік, тегімі өлчемлік болған телевизия программаларыны бізге sunuşunu үміт қылымыз. Şundaq. Okean televiziya kanalları Şinjan televiziya stansiyasının bevasi yetekçiligi hamda rəhbərligi astida kən karxançı dostlarının qo'llashi astida bundan keyin texmi nadir kino televiziya filmlari, televiziya programmalari, har xil shakldagi san'at kechiriklari va adabiyot san'at faoliyatlarini planlaydi, o'tkazishni ustiga oldi va tarqitishga mas'ul bo'ladi. Shundaq, biz bundan keyin Okean madaniyat tarixi cheklik shirkatining avtonom rayonimizning tashviqot adabiyot san'at ishlarida o'z rolini texmi joriy qildirishini umid qilamiz.
Yaqin yillardan beri markaz va avtonom rayon zo'r mablag' chiqarib, osonlik millat san'atkorlarini mamlakatimizning ichki va sirtidagi dongliq oliy bilim yurtlarida tarbiyaladi. Shuning bilan ana shu san'atkorlarimiz dunyo sahnasida chaqnashga boshladi. Ular o'rlagan yuqori saviyali san'at nomalari bo'libmi? Ular o'rlagan qo'shni allarniki san'at nomalari xalqimiz tomoshabinlar orasida emas, balki shu el xalqlarining nihoyat yoqtirib ko'rishiga muyassar bo'ldi. To'g'ri aytdingiz. Emas biz ana shu avtonom rayonimizdagi dongliq san'atkorlarimizning o'rlagan chet el teatr operalardan ariya anglayli. Qani, marhamat.
sabr qilib yashab keldim uchursam nadonlarga sabr qilib yashab keldim uchursam nadonlarga azdırsımı şeytan netta manmedin hey nadalıkta azdırsımı şeytan netta manmedin hey yamanlıkta Hammamizning yıldızı dehqon. Dehqon ajri tillarda dastan. Qutlug' bo'lsin ayman bugun sening uchun yayraydi dastan. Navbat o'zirimizda bo'ldig'ini Kalpin tog' naqshi.
Gözüm
roziyet bəzmimizni Turpan Yeşin Öy Mülk Çəklik Məsuliyyət Şirkəti alayda qolladı. Rəhmət sizlərə. Yürek otu öşmeydiken, bu dünyada hem beşimden ketmeydiken. Yürek otu öşmeydiken, bu dünyada hem beşimden ketmeydiken. Bu beşimden hem tolla arman tolla. Yarın o yüreğimden ketmeydiken. Bu beşimden hem tolla arman tolla. Yarın o yüreğimden ketmeydiken. Lay la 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 lay lay. Lay la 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 lay lay. Lay la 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 lay lay la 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 lay. Lay la lay lay lay. Altın beşim aman bulsa kiler yarım. Ey kiler yarım. Altın beşim aman bulsa kiler yarım. Ey kiler yarım. Senin o hakkın derdinle biler yarım. Senin o hakkın derdinle biler yarım. Ey biler yarım. Senin o hakkın derdinle biler yarım. Senin o hakkın derdinle biler yarım. Ekran aldaki qadrli ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabin do'stlar. Bugungi kechilikka Jungo Telegrafi Shinjang shirkati 300 tal ko'rik televizor qutisi sovg'a qildi. Hammanglar oz ko'mak qabul qilgaysizlar. Voy, assalomu alaykum adash. Voy, va alaykum assalom adash. Voy, qanday ahvoling? Ayma muborak bo'lsin. Voy, rahmat adash, birga bo'lsin. Voy, kap qopsiz-ku. O'ltaga mehmonlarga bir numar urulab beray deb kelib edim. O'zingizchi? Voy, menmi shu adash? Voy, undaq bo'lsa ikkimiz birga urulab bersak qanday deysizlar? Voy, albatta bo'ladi. Assalomu mehmonlar. Hammanglarning ro'zaytiga muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, mehmonlar tinch aman turiblar, hayajonga cho'mdiq deb hammalarini ko'riblar. O'ltiriblar mehmonlar yipqin ajan tizgandek, hammalari
uzken G'asi Ahmet siz qanday? Bizning har qaysilarga o'rinlab bermoqchi bo'lgan kuldirgimiz G'eribning vujudida kuyib, Sanamning ko'zidan aqib, Farhatning yuragini qaynab, Shirinning ishqida parlab, Tahirning irodasi tovlanib, Zahraning aqidasida jonlanib, Oshiqning qalbida zorlanib, Nadonning oldida xorlanib, vijdon darasida poklanib, o'tliq ko'ngillarda saqlanib kelayotgan, Quyoshdan mehrlik, afsundan sehrlik, oltindan qimmatlik, jamiyatda faxrlik bo'lgan mana shunday muhabbat. Adash, sening muhabbatingni bo'lganmi? Voy bo'lgan adash bo'lgan. Men uchun qaranglar. Ushoq yashini tugitib, balog'at bo'lsa, endi qadam qo'shilgan. Mahallamizdagi adash. Davud Mufti hojining o'g'li adash Mahmud Dutachi. Mahmud Dutachi? Shu adash. Dutanimning tarixini cho'qoldi tomochoq. Kelin yarim o'ynayli. Siz chiroylik, men uchuq. Deb naqsh etib ketsa, qanday oldi? Rostlam yaxshi ko'rib qolgan chaqva deb adash. Kechalar uxlayolmay uyqumda uyg'onib ketdim. Ishqi biroqqa chiday olmay adash, to'lg'unib ketdim danga. Adash, bo'shroq to'lg'unasizlar. Ras adash, ataq bir kun nahalik ketdim, nima deydi deysiz? Voy, nima deydi? Men endi boshqa bir qiz bilan to'y qilgan bo'lib qoldim. Ikkimiz ayrılib ketdilar. Agarda ayolingiz bo'lsa-mu mayli desangiz, Мәңгілік бір dost bo'lib o'tili. Qanday dedim? Voy deydi ta qarang. Voy set adash, qancha mezat atib ketgansizlar, ha? Osh, ne degan adash? Muhabbatim shu hamon nafratga aylandi, o'tmishim ibratga aylandi-da. Anlab qo'ygan maylim yo'q, xudun olsang do'sting bo'lishga, sendek odam arzimaysan, voy mabbitingamga pashna bo'lishga deb мәңгілік shakar qilyaptim adash. Joyda qilsan adash. Bu yurak alma emas. Sen üzüp oynaydıgan kalsan çişlep koyup halimsen taşlaydıgan. Şundaq adaş, bundaq buranni qo'yun, muhabbat uyun deb bildigan odamlar tuzsiz tamoqqa, suv yo'q buloqqa, ovoz yo'q so'nayga, onus yo'q mo'zayga, fasodi qalga o't qo'xshaydigan adash. Shundaq, muhabbat degan savdogarning meli, boyvachchining quli, hunarvanning quli, bog'vanning guli, dehqonning katmini, kodirning xizmati, hojimning izzati, turmushning lazzati, chiroyliqning zinat emasdanglar. Shundaq adash, muhabbat degan ko'ngil ostida saqlagan, vijdon sanduqida saqlagan, g'urur maqsadi echilgan, ko'z qarchiqida lig'ildaydigan, butkul vujudida jig'ildaydigan, vafo dastida pishib, sadoqat qazini hissiyatdan tug'ilib, judolik yalsi bo'g'ilib, shoirning qalbida to'qilib, naqshining ovozi bilan o'qilib, hayotliq burallarda so'qilib, nodonning qalbidan yo'qilib, hasrati zahardan ochiq, lazzati hasaldan tatliq, inson baxtining manguliq hayoshi, odam ruhiyatining yangroq sadosi. Shundaq adash, tun pardasini yirtib tulun ay, baqalar zannaz bilan ko'kda, men yurayman uyqudan bidor, yanim o'ti kuyga yurakda. Mana bu muhabbat. Qo'y, adash, gap bilan bo'lib ketibdi, unutib qol, taslam qopdimi? Aslama elqadak muhabbating bo'lgan-ta? Bo'lgan, adash bo'lgan. Qo'y, oshiqinglar kim o'zi bilib baqsam bo'lar? So'manglar adash, ko'ni hamonni so'rib. Osh, bir dapringlar adash, bir digil olmaydigan yerlarim bormi? Digil olmaydigan yerlari-g'o yo'q, shu mahallamizga Ahmad Mondakning o'g'li Mahmud Jondek bor-g'u. Jondek? Ha. Voy adash, voy adash. Ezib-tezib ishga to'rtta pul topsa, duo atgan, ishga odamni ko'rsa, po atgan Jondek bilan bir nim bo'lib uchrashib qolgan bo'g'itding adash. Voy, nimasini deydigansizlar adash? Umama uzoqdan to'xtamay xat yozib, ishik oldi ko'lchakda o'dak bilan g'ozdilar. Men sizga kuyib qoldim, rahim qiling ostilar. Eg'ildagi kalaga meltangda halab etdim. Sizni o'ylab har kuni beshqarish judab ketdim. O't ketdi, bu yurak o't ketdi. Ishqingizda Amerikan bu yurakka dat yetdi. Men bo'lsam bir namrat, laqimim bor Jondek deb, sizni mengu suyman, yozib chiqqan Xondekdek deb xat yozsa. Ha, shuni ola xatni axir qanday oldi da? Qanday oldi dash? Mo'kkuni tigib levatdim. Voy, yashanglar dash. Unda bo'z toza murodni yetisizlar. Voy, nədikini? Hash-pash tugicha ishki bolamizmi bo'ldi? Eg'ilda ancha-muncha malnikat 3-4 qalimizmi bo'ldi? Turmushimiz yana namrat. Atdiganda kumilak assam, kechdi ishtiq ugura. Yana lashkarimga shukriye dedim. Bir kun onun daryodan tosh chiqdi. Shuni bilan ko'zimdan yosh chiqdi, yosh. Voy, adash, unda bu xushaliqni toza bosolmabsizlar-da. Osh, nima deydigansizlar adash? Irim degan daldik. Endi men degan boy bo'ldim, osmondagi oy bo'ldim. Şoňa tepenge aldy meniň adam bir toqal. Egerdi bu gepimge qoşulmasaň közümden yoqal.
deydi adaş. Voy maqul dedingmi adaş? Voy yo'q adaş, men onunğa anglab qo'ygan ey jondek er qilmayman seni shirik. Voy bo'lganda qo'sh xotin olgan yigit emassan degan irik deb xatini berib so'zimni oldi. Joyda qislar adaş. Bundaq jondaklarni adbinicha ashundaq bagilik. Konuladimi rehim qilmang jondakka, chiqib xondakka degan gap bor emasmi? Shundaq. Undaqlarning muhabbati tilda bor, dilda yo'q. Ayda bor, yilda yo'q. Oqshimi bor, kunduzi yo'q. Buluti bor, yulduzi yo'q. Keldi katta xuning muhabbati kan adaş. To'g'ri aytding adaş. Namrat chaqda ko'zini yashlab, boy bo'lganda yarini tashlab, o'ylab beqing aqlni rastlab, shundaqmidi muhabbat degan, shundaqmidi muhabbat degan. Undaqlarning muhabbati ajizlarning muhabbati. Undaqlarning muhabbati mekkarlarning muhabbati. Shundaq. Muhabbat degan o'ti yurakdan mangu o'chmaydigan, rishta firaqi boshqa birisiga asla ko'chmaydigan, mol dunyoga berilmaydigan, boy bo'lganda g'adib kirilmaydigan, Tarim daryosining suyidek, Uyg'ur 12 muqomining mungluq kuyidek, uzilmas yaqin mangulik abida. Shundaq adash. Muhabbat degan shundaq beki, u insonni odam qiladi, vatanni go'zal olam qiladi, kishilarning rishtini o'zaro chatadi, ko'ngil ochiqqa o'tlar yoqadi. Shundaq. Muhabbat xarakter jihatdan necha turli bo'lib, otiq muhabbat, do'stlik muhabbat, ulug' muhabbat, buyuk muhabbat. To'xtanglar adash, to'xtanglar. Ma otiq muhabbat degan bu qiz yigitlar o'tirsa muhabbatga. Ma do'stlik muhabbati degan sizlar bilan mendek og'il adashlarning, asrdoshlarning muhabbati o'xshamamdi. Albatta, do'stlik muhabbati deganni tar ma'noda shaylisak, sizlar degandek, ham ma'noda shaylisak, men degandek bo'ladi adash. Voy, qanday deysiz adash? Do'stlik muhabbati degan ko'ngil gilam emas, olamga patmaydi. U yurtdan bu yurt qatlaydi. U millat bu millatning yuragida o't bo'lib chaqnaydi. Voy, mundaqmi muhabbat bormi? Voy, jinim odishim, sizlarning mundaq muhabbatni tushunmaydigansizlar, mening degan gaplarimga ishonmaydigansizlar. Ana taraf-tarafda echilayotgan inoqlik muhabbatining rangdor gullarini, Hanifa onamizga o'xshash kishilarimizning do'stlik muhabbatini bilmadingmi? Zamon nada, sen nada? Ha, ras, bildim adash, bildim. Inimiz Mevlanjonga o'z buyruqini taqdim qilgan Vangyanning muhabbati. Ana, Xanzu qarindoshlarga yuragini taqdim qilgan Olim Xoliqning muhabbati. Ana, Beyjin Tianjin Anxoyli qarindoshlarimizning cheksiz mehri muhabbatida ma yurtimiz xotinni qad ko'targan olamshumul o'zgarishlar. Ana, shularning cho'nqur do'stlik mehri muhabbatidan barpo bo'lgan mislsiz gullanishlar. Ana, qarindosh millatlarning do'stlik muhabbatidan turmushimizda qo'l kelgan hisobsiz yuksalishlar. Ana, barcha millatdan bir sinfda saboqdosh bo'lib, ilm-fan javharlarini tang o'rganayotganlar. Ana, musobaqalarda har qaysi millatdan bir saf bo'lib kuch ulab yugurayotganlar. Ana, cho'nqur do'stlik mehri muhabbatining natijasini o'z amaliyoti orqali namoyon qilib, millatlar o'tirisidagi do'stlik dostonini so'zlayotganlar. Qo'sh til ma'rifidil emas, Junxo madaniyatini yaxshi tushunish uchun menga o'xshash xansulni yaxshi ko'rib, o'z baxtini izlayotganlar. Voy, adash, menga o'xshash xansulni yaxshi ko'rib, o'z baxtini izlayotganlar deysiz-ku. Albatta, men 6 oy ilgari mahallamizdagi maktabga o'qituvchilikka kelgan xanzu qiz bilan tanishib, do'st bo'lib qoldim. Shu qizdan xanzu tilini o'rganib, tilimi xo'sh bo'lib qoldim, danglar adash. Voy adash, endi buchoq bo'lganda, kallanlar ketib qolganda, men turmushim ochiq tushgani tetib qolganda, bu xansulni o'rgandim degan alay toza ishlarga kelmaydi. Voy, nima deydigansizlar adash? Endi anglab turinglar, ha? Quyoshni tayyang deymiz, markazni jongyang deymiz. Paxtani miyangxo, telefonni diyangxo. Doktorni yeshing, sunni emrani yeshing. İttifaqni tuanji, o'lni shilyanji. Küçükni guvaza, o'g'ini zivaza. Emgakni loding, faoliyatni xoding. Yaxshini xo'xo, yugurashni popo, senda xotinni lopo deymiz adash. Voy, alamat adash, voy karamat adash. Xuddi g'o'rdan olib bitgandek, trekdan olib bitgandek, tulparga qanot chiqqandek, nozim nova chiqqandek ish bo'libdi bu jinim adash. Mana bular ittifoqlik do'stlik muhabbatining mingdan bir misoli. Mana bular baxt saodat, go'zal orzu-armonlarning haqiqiy misoli. Shunga do'stlik muhabbati ko'ngilning qayashi. Davrning sadosi. Millatning zinnati. El yurtning izzati. Hayotning guli. Baxtning uli. Iqbolning yo'li. Jamiyatning uli. Mehrning quli. Ömrükning chiriqi. Shafqatning buluqi. Vicdanning iriqi. G'ururning qiyiqi. Ömür safarining to'xtamas harvusi. Vatanimizga 56 millatning mangulik orzusi. Ana, vatan ishqida ko'ygan yuraklar. Ana, vatanimizga atab o'qilayotgan tilaklar. Vatanimizga atab o'qilayotgan tilaklar. Ras adash, o'tganda seni gulqaqasi echilib, sayohat shirkatlariga qatilib, Koreya, Turkiya, Dubayga sayohatga ketdi deb angladim. Rasa o'ynab berib kelga o'xshamamsizlar. Vosh, nadikin adash. Xuddi yaqopiqdek boqildab, o'z-o'zimga ko'tildab, g'iribsinib, zirikib, bag'ayada eziqib, yig'lab tiliqib, odam keldim danglar. Nima chiqandi? Voy, shuni so'rash ketganda jinim adash. Yurt qadrini şahla bilmez, başka yurtqa tushmaguncha. Dang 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 tararara. Yaxshi yoning qadrini bilmez, bir yomonga tushmaguncha.
degan gap haqiqatan rost ketgan adash. Men shundala o'z yurtimning qadrini bizga singdirgan ajin haqiqat tunib ketdim. Ko'zlarimdan uyqu qochdi. O'z vatanimga bo'lgan tashnaliqim hassilab oshdidanlar. Shundoq. Yo'qsullarni yuylaydigan bundaq vatan nada bor? El vaqtini kuylaydigan bundaq vatan nada bor? Millatlari ijilinoq bundaq vatan nada bor? Xalqi ijil boyashat bundaq vatan nada bor? Shunga har bir yurak bu vatanga kuydi. Barcha millat ulug' Jumhoni suydi. 56个民族，56枝花，56个兄弟姐妹是一家，56种语言汇成一句话，爱我中华，爱我中华，爱我中华，爱我中华。
Janubiy Shinjongdagi mamlakatlik madaniy pok shahar Korilda har millat xalqining cho'nqur hurmatiga erishgan inoqlik kuyini haqiqiy yangratgan 16 xanzo ayol bor. Shundoq, ular har qaysi kasb, har qaysi sohalardan damlashga chiqqan peshqadam ishchi xizmatchilar bo'lib, ular pensiyaga chiqqandan keyin o'zligidan tashkillanib, o'zligidan Uyg'urcha usullarni o'rganib, kishilarga ma'naviy zo'q ato qilmoqda. Shundoqla, ular yana Nashbut shahridagi atirgullar deb nomga erishdi. bugungi ayamlik bazmimizda tilga almasak bo'lmaydigan bizning bir qancha azizlarimiz bor. Ular bo'lsa partiya hukumatimizning g'amxo'rligi hamda tarbiyasi ostida o'sib yetilgan, o'zining yoshlik bahorini, aql idrokini, minnatsiz qon tarini xalqimizning bayashat inoq ijil turmushi, vatanimizning taraqqiyoti, yurtimizning taraqqiyoti uchun ajr singdirgan, qon tarini singdirgan har soha, har kasblardagi bizning mehnatkash töhfkarlarimizning bir qism vakillaridir. Biz barliq ayam akil nomidan bu töhfkarlarimizga oliy ehtiromimizni bildiramiz.
Şundaq, biz ana shu töhbkarlarimizning ish izlarini keyingilarga yetkazishimiz, shunaqla ularning töhblarini muayyanlashtirishimiz, ularning buniki taraqqiyotlarga, buniki ishlarga teg'imzor utuqlarni tilashimiz kerak. Dal ana shu töhbkarlarimizning vakillariga hurmat to'ni kaytirmoqchi. Shundaqda bu muhtaramlarimizni birdan bir tilga ilib o'tamdik. Bo'ldi. Bu töhbkarlarimiz xalqimizning faxrlik o'g'lani, Jungo Qurilish Akademiyasining akademiki, Xinjiang Universitetining professori O'shir Islom apandi. Qani marhamat. Marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Jungo Rassomlar jamiyatining sobiq muavin raisi, Abdunum rayonlik adabiyot san'atchilar birlashmasining sobiq raisi, ataqliq rassom G'ozi Ahmad apandim. Marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Xinjiang Universitetining professori Abdukerim Rahmat apandi. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Abdunum rayonlik adabiyot san'atchilar birlashmasining sobiq raisi, töhbkar san'at yetakchisi Eytam Husayn apandi. Marhamat. Marhamat. Qarshi oling. Qani, sahnimizga marhamat. Müstahne chiqib bergan bo'lsanglar muhtaramlarimiz. Qozoq xalqining faxrlik qizi, Xinjiang teatrchilar jamiyatining muavin raisi, ataqliq aktyor Fatiha Oppay. Marhamat. Marhamat. Xinjiang Universitetining professori, ataqliq adabiy tarjimon Huwei apandi. Huwei 先生有请. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, ataqliq arxeolog, Kiroran madaniyat tadqiqotchisi, Abdunum rayonlik arxeologiya tadqiqot o'rnining sobiq boshlig'i Idris Abdurasul apandim. Marhamat. Marhamat. O'zbek xalqining faxrlik o'g'lani, Xinjiang harbiy rayon Naqshsul o'mikining davlatlik 1-darajali kompozitori Talat Nasir apandi. Marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Jungo Millatlar Unsin nashriyotining sobiq boshlig'i, ataqliq töhbkor tarjimon Ahmad Pasar apandi. Marhamat. Marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Xinjiang Tibbiy universiteti 1-tarmoq doktorxonasi yurak kasalliklari bo'limining mutaxassisi, töhbkor mudir vrach Roza Hojim apandi. Qani marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Abdunum rayonlik adabiyot san'atchilar birlashmasining sobiq raisi, algi to'nilgan adib Imin Ahmedi apandim. Marhamat. Marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Xinjiang O'rmonchilik akademiyasining tadqiqotchisi, o'rmonchilik olimi professor Umarjon Abdurahim apandi. Marhamat. Xalqimizning faxrlik qizi, Abdunum rayonimizning radio televiziya sohasidagi töhbkor shaxs, davlatlik 1-darajali doktor Hurmat Kanji xonim. Marhamat. Marhamat. Xalqimizning faxrli qizi, Xinjiang Tibbiy universiteti 1-tarmoq doktorxonasining eg'iz bo'shliq kasalliklari doktori Adolat Qosim xonim. Qani marhamat. Qirg'iz xalqining faxrlik o'g'lani, Xinjiang pedagogika universitetining professori Mambat Turdi apandim. Marhamat. Tojik xalqining faxrlik o'g'lani, Xinjiang universitetining professori Sherin Qurban apandi. Marhamat. Xalqimizning faxrlik o'g'lani, Abdunum rayonimizning kino televiziya sohasidagi töhbkor shaxs, ataqliq ovoz artisti Rajab Toj apandi. Qani marhamat. Qani muhtaramlarimizni o'tirib taklif. Muhtaramlarimizni qarshi olamiz. Marhamat. Bizning sevimli anallarimizning vakili, Mehribon Analar kollektivining boshlig'i, rahbari Rayhon Qosim apay. Marhamat. Biz bu töhbkarlarimizga to'n kiydirishga Ko'rash Mahmudjon raisi, Hoji Muxtar Bug'ra, To'xti Cho'ngam, Muhammad Yasin, Mahmud Izdan, Mehmet Said, Qalbinur To'xti Vali qatorliqlarni taklif qilamiz. Qani marhamat. Albatta bizning yana nurg'unlagan olimlarimiz har kasbda bir umr ajr singdirgan bizning muhtaramlarimiz yana tövanda son-sanoqsiz o'tiribdi. Biz mushu muhtaramlarimizning ichidan hammalar tunishib bo'lgan bir qanchaylarni sahnaga chiqardik. Qolganlar har vaqt bizning yanala hurmatlashimizga, qadrlashimizga arziydi deb o'ylayman. Ular uchun bir chavaqlarimiz bo'lsin. Rahmat. Marhamat.
Albatta, el vatan uchun, yurtimiz uchun, xalqimiz uchun qon ter oqizganlarni xalqimiz mangu unutmaydi. Endi mana shu tadbirkorlarimizning vakili sifatida ataqliq rassam G'ozi Ahmad apandini shu topdagi hissiyotlarga biz bilan o'rtoqlashib taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, muhtaram do'stlar. Ro'za hayitingizga muborak bo'lsin. Men bugun sharaf to'yini kelgan bizning har qaysi sohadagi tövkar mutaxassislarga vakolatan Okean madaniyat tarqitish shirkati partiyaning ilmni izzatlash, ilm ahlilarini izzatlash siyosatiga amal qilib biz tövkarlarga ton kaydirganligi uchun men mushu qarindoshlarga vakolatan ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Rahmat. Tinangiz salomat bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Ömür menzilde izde Barsız için hakikatni Ömür menzilde izde Barsız için hakikatni Kalenderde kizip yürüdüm Çekip min bir müşakkatni Velikin yok iken düz yol Tepiştaş bir maksatni Nırkıp ötküp ömrü Şenmeysir hikmetni Şid dilber bayan eyle Vakte sansı bedni Göğe yürür bir şam Ger elvet köydünce Aşar kadrinikin şunca Girip cismeti giyince Kırınki aşkı karvan Kıyıp işmedim Tasadduk eyledi canlı Gece şamur kaşınca Ömür menzilde koşki Kişi tapsa şu kısmetini Elimni oylasa herkes Bilir öz zatini andin Elimni oylasa herkes Bilir öz zatini andin Kıgılmak sonra
kaçan kandak Ölüştü kim bilir aldı Yeşilmez bir tigin doldu Bu mavzu devr devrandı Ganimet bil edem zatta Birer töhbe ve hizmet
Yaşırmadım dostum, yaşırmadım. Bunda hoşallık işler yaşırmayma dostum, yaşırmayma. Eskipin aldın mı? Yok, anlamadım. Ay dostum, hey bu ay bu günler kim kimni bir neslim eteyse. Kişilerinin gipigim işin ketkilim bulmaydı. Ha? Nime? Lakımını aldın mı? Yok, şundak satma lakımı. Nim deydiğin sen? Hep hepizem. Hey, ben er taptım da şundak mı adam tapamam ga? Hep, hazır külürse. Hey, hoşay. Cilimni çıkıp keldim hepizek. Voy Risolat, qanaqa ahvoling do'stim? Yaxshi turyaptimiz-a? Hey. Voy, nima bo'ldi? Tunruq tutmagan nonday solpib o'tirib ketibsan-ku. Voy, gap qilayim demaysan-ku. Buni het oyimlar nima tutilib qoldi? Hey, to'yni xushalligida xudini yo'qitib qo'ydingmi-ya? Voy, men er tapqan kelganmisma qara. Tuzgaray bir odam topsaqmamdi. Hey, tuzgarak odam topsaqmamdi? Voy, senga odam topmay to'y tepmanman. Demdaymi va? Voy, shu topqa odamingmi-chu? Hayvonotlar dunyosidagi. Voy, yog'z o'tirib ilishib qolmagansan. Shundaymi do'stim-ey, chaqonroq bir aytiga vag'in deb. Menga er tapqan kelganmisma qara, hepizam. Da kelisgan birazin topsa qara. Voy, o'zing shu yaratmayapsan. Ay, mushu Abdug'ani bilan ishkimiz shu avaydoqinga seni maqtab demagan gapimiz qoldi. Mush bizning yuzimizni sening ko'rishgan vaqtim yo'q uni. Voy ottam, qanday qilay? Ay, vaqtimiz ishin qisna kerak. Voy, bunisi o'tirasam shuna asarat yiqib. O'tadim. Asarat yiqining hozir bos isketdi. Voy, asarat yiqi do'stim. O'tirib, ko'kirib qolma yana. Hey, sizlar uning nima deydigini bilamsa, men deyishkimcha eg'zim bo'lmaydi mening. Deyishkim eg'zim bo'lmaydi? Hey, nima deydigan uni? Depiraymi? Bunuchu avaydul inak deydiga. Avaydul inak? Ha, kulkilikmi? Hey, qo'y zuvandan degan gapi o? Qo'y zuvandan degan gapligin yo'g'im bilmas suap. Osh. Hey, bilsam bilmasam menga nima de? Agijon men emas. Sen tegisa. Osh. Uy, qara, men er topqin kelgan bo'lsa, menga moslashgan, o'zi kilishgan, bilasin, topsa. Ey, u kalangni opret, eg'ilingdek inaklaringga hamroq qilib ol. Voy, qaramar. Hey, nima deyapti? Osh, hey, mening kichik inaklarimning hammasining jibdi va haqlankidek yog'iz qolgan inigim yo'q mening. Hey, men nima deyapsiz? Voy, nima bo'ldi? Qisam, mush ko'z yoshlarim xuddi soxta marvoyatda to'kildi ekan-qo'y. Voy, qaranglar buni. Hey, bilmagan odam Rasulson uvolibdi degidek. Talaqliq, sen do'stim, artist quloq sheysan sen ey. Oy, artist deb ketdin. Qaysi artisting kamman? Yo'llar mangdigamsam kishilar oldimdan qarab to'ymay, keynimdan qarab boylarcha turib uzib ketdi-da. Qaraydi menga. Voy, do'stim, qaraydi. Bu yo'llari tirak uzib ketdi-da qaraydi. Shunga shunda oypatam kamrao o'tiribsan. Hey, nima deyapsa? Chivingda ko'ngildab ketding-ku. Voy, hech nima demadim. Sen-chi qaramun osmondagi oy tursan, do'stim, oy. Oy deb qapsa, oyning uchun yuzib teg'i va? Voy, ana xussa parlayotgan quyosh-ku, kun. Kunning uchun qara, uzib tursa ko'ydirdi, senga o'xshash yoqsag'an bo'g'irsoqda. Tova! Hey! Qara, meni jim tursam nima deydaman va? Hey, sen qachonga cho'ng bo'lmaysan? Voy, biz haqlasini, voy yoshkansiz, chiroylikansiz desa, o'zingni bir 18 yosh qizdab hisoblab qoldingmi? Sen Risolat, men senga desamchi, sen bu yil to'g'ri 40 yoshga kirding, 40 ga. Hey, lekin do'stim qara, hey, mushunda ketaversan, ziyon oxiri yana sen o'zing tatsa. Hey, sen qo'y, cho'ngmaysan do'stim. Mush Hindiston kinolarini ko'rsan-ku. Hindistonga o'qib ketsang,
Koreya kinolarını ko'rsan, ko'ngli yunji bo'lib ketsa, qarab baqa buni aptinga. Sen xel bir madaniyat saviyasiga ega, muloq bir nazardoyim xel kang Nadiq bir qonlashmagan ishlar qilib yurgish, tizigrak ish qilib yursam manda. Uy, qarasanqa deymi? Bu degan moda bilib ol. Uyey, moda deb ketgan mogozlardan o'rgilay meniki. Sadapaqa, uni qilsammi bo'lmasa, buni qilsam bo'lmasa, qanday qilsam bo'ldi? Ay jinim do'stim Risolat Osh, men qara do'stim qara. Har ishning o'z yo'li bilan degan gap bor. Biz mucha qara, mush songa yaxshi bo'lsin deb qo'yatimiz do'stim. Mush avaydilohim shunday yaxshi odamga qara. Mush bizning oydagi bolalarning otasi bilan uzun yildan beri alag'ina mush oqkuladek o'tganman qara. Onun ustiga mush avaydilohim noytib tirishjon odamga. Mush 2 yildan buyon mush Hilqi o'stirishchilik bilan noyt zamon yo'lashgan bir sut vermsin qurib qara. Men sana yembirshin tepasam qura. Mush avaydilohim osh oyog'ini 4 yil burun kisa sababidan olamda o'tgan. Mush bollasınki boynu qısılıp qamsın deb xel loyiqlan tunishtirgan bo'lsaqmcha hech kim bir ko'rishkinim unamagan. Qorpaqa shunda katta zamon yo'lashgan sut vermsin qurvatbada. Mush eg'inlarcha qara. Mush avaydilohim osh sut vermsin qurgankin shang chaqchaq qilib mush avaydin inak deb qo'ygan gap. Sen shunda qiziqgansan. Shunda katta ish izlab tursa bu odam nadiq bir qonlashmagan gapdan anglab yurayotgansa do'stim. Men nadim bilay u odamning yaxshi ish izlarini. Voy, shundaymi do'stim? Mush qonlan bikoq demagan. Mush al kirsang elingcha, sug'i kirsang bilingcha deb. Mushundoq uyda o'tirib, men zamon taraqqiyot nalakatda bir qarab boqmiz do'stim. Hozircha qara, har xil zavod korxonalar qurib ketdi. Mush ayollarimizni o'ziga ortiqchiliklarni joriy qildirib, har xil kasblar bilan shug'ullanyapti. Biz mush o'zimizga ortiqchiliklarni joriy qildirib, buna turmushimizni bir go'zal qilib yashamaymizmi do'stim? Oy, go'zal deb qopsa, qaysi go'zallading komman? Ajab gap tushunmaydi mushu. Voy, men sening tashqi go'zalingni demidem do'stim. Buni ahamiyatli ishlar bilan shug'ullanib, mana turmushimiz bir ma'nili, bir go'zal yashamaymizmi da'vatim do'stim. Do'stim, senmi bu? Nimandaq yamanlab ketdim, men qulog'im ishonmayli qoldim. Xuddi kitob o'qiganday gapirdim, kitob o'qigandaylar. Xijil qilyaptim. Mamuchu qara, mush yezdi hukumat o'rlashtirish bilan, mush bir qancha oydan buyon mush ishkir o'lkalar ziyorati bo'ldim qara. Shad ozroq his qilganlarimni sen so'zlab berdim. Yaraysa do'stim, yaraysa. Untuqog'il toz qaptim qara. Bugun hiyat emasmi? Mush bizim bolalarning otisimush avaydilohim uyga hiyatlab keldi, chaqirib ketganda. Menim, Hipazgul deb men desam, voy, ber bosh rizlatgan chaqirib kelsin. Avaydilohim bil ikkisi nima bir ko'rishtirib boqqan deb. Shim keldim do'stim. Ber bir ko'rishib boqqansiz. Bunaqli bo'lsam qanaq bo'lar? Bunaq bo'lmay qanaq bo'ratdi? Uzoqlab ketgan qaranglar meniki. Qijib bo'tma. Untuqog'il toz qaptimi? O avaydilohimning yana bir ortiqchiligi bor qara. Voy, nimandaq chiqdi odamning ortiqchiliklari? Qanaqa ortiqchilik deb so'ray. Nima ortiqchiligi bor ekan? O odamning chiqara, mush duttar deganni chilib, naqshi degan aytilgan bo'lsa, mush sayrayotgan bulbulmichu chip to'xtab qoldi ekan. Voy, nima deydigansa, sayrayotgan bulbul to'xtab qo'ygandak shatotmi-ya? Do'stim, sen kal vaqtida davatmidingmi? Kallarning duttarchilib boqmaydiganda, Topdim qara. Mush kallarim bo'g'zigacha, mush avaydilohim duttarni chilib, naqshi degan bir aytilgan bo'lsa, mush kallarimcha qara, tupur kelgan, mush bo'g'zini yeb ketdi albatta. Sizlar tozim tepishqiraysizlar-da. Mush avaydilohim duttarni chalsa, sen naqshini aytsang, mush suchilik mas'uliyatingga tig'im eshkidi. Boy yuklamsizlarmi menda? Osh. Oy, adamni xijil qildirmisizmi, do'stim? Botdilar. Etqinim kelsin. Botdilar do'stim. Sen shunda hozir javob qo'shiq istedingmi? Mush avaydilohimga atab biroq qo'shiq to'qimamsiz do'stim. Xijil o'tma avaydilohim deyil. Xijil bo'lmay. Berib osh qo'shig'ingni aytmasang, mush avaydilohim oz ichirib qolsin. Tabaqa do'stim. Nima desam bo'lur? Biz o'ylanmoqla yutib qoldi. O'yinla. Nima desam bo'lur? Ipizam, Abdug'aniyevning ikkilan qo'shiq to'qotaymi-ya? Bo'pti, qutildi, tabaqa. Buldi bo'lsa.
Hipizem'nin balısım sen, Abdügani'nin balısım sen. İşaret kılsam bilmeysen, Evveydun'un kılsım sen. Qaray man. Hey, men qo'shaq xotisam, mo'shaqim xotam da. Hoy! Oye, man yo'q izotat bu ketgan. Hoy! Sizlar ku, mana ne ha? Hey, yo'q qo'ydim. Ma avaydoqin ketqansi yana, ketqansi yana o'tiraversa, do'stim, mana. Menga deyman izotat ketgan buni. Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yolu koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan San'at kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik Uygurcha kanalları, rangdor sarxil mazmunlar orqali turmushingizga yangicha zo'q, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymang. Baza chaqqandan. Okyan Televiziyasi kanallari muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Qadrli ko'rmanlar, diyarimiz Qrim buyumli sohasida o'zsiz tirishchanlik ko'rsatib, xonim-qizlarimizga go'zallik ato qilib kelayotgan Xinjiang O'snigul xalqaro so'lchak shirkati bugungi Ro'za Hayit bazmimizni alohida qo'lladi. Sizlarga mush munosabat bilan o'z rahmatimizni aytamiz. Rahmat sizlarga. Azizona Qashqardan Mahmud yurtidan oyamlik salom yo'llaydi yurak qetidan. Qabul qilib azizi muhtaram mehmonni huzurning yangratgan mung kuyidan. Eyhannas, iştinla amıxas, bugün güzel Şinjan'da quyosh parlap, sehi nurlarını kang jahonga yiyip, bir hoş xabar yetib keldiler. Vay bu nemi hoş xabar demsizlar? Men aytay, quloq silib anglamsizlar. Unda qo'sma ustozim Qo'ji Nasriddinni tonishtirib o'tay, ko'shib o'tmay chavaqchilinglar sadigan ketay. Ustozimdan keyinda yuribman bu kamolatga yetay, har qasrning ko'nglini bir shad etay. Qani ustoz saniga marhamat, avam xalq to'rt ko'z bilan saqladi silni alomat. Voy ayna ustoz keldi, bu nima karomat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum diyorimiz Şinjanning azizi muhtaramlari. Har birlariga Kamina Jahon Kazdin Asriddin apandimdan o'tliq salom. Assalomu alaykum Şinjanniki qalb otash har millat xalqi. Kamina Faxrin apandimdan hammalarga o'tliq salom, oliy ehtirom. Hürmetlik tuqqanlar, mening kimligimni uni shogirtimdan so'rab tuqqanlar. Mening ismim Qo'ji Nasriddin. Ochko'z zolim baylarni aqlli boplab turma azaldan.
Bu yak boz mening şagirtim Faxriddin. Yaqinqi yillardan beri diyorimiz Şinjan uçqandek taraqqiy qilib, olamshimol shalliq natijalar yaratildi. Bu qatim ustoz shogird ikkimiz mushu shalliq taraqqiyot natijalarini o'z ko'zimiz bilan ko'rib kelish maqsadida yangi bir safarga atlandik. Shundoq. Xo'sh shogirdim, unda qo'sa safarimizni qayerdan boshlasak bo'la? Safarimizni mana mush qadimiy yurt Azizan Qashqardan boshlasak qandoq? Bo'ladi. Bog'lari xushpuroq gulloli Qashqar, chog'lari sapnahar saylona Qashqar. Vatanni o'xshasam oltin uzukka, sen üzük ko'zisan Durdona Qashqar. Jahonga noming pur jannatim Qashqar, quchug'ing zab'illiq rohitim Qashqar. Bog'laring quchug'ing jonning huzuri, seningdan o'zga yo'q shavkatim Qashqar. Uzoq tarix yodikor, qo'yni illiq jalibkor, sayligahlar sultoni, azizona gul Qashqar. Qashqardan o'ssam Xotan bo'lsa bizab chiroyli Adlis makoni, Adlis makonida bu yurtning taraldi nomi. Ishonmasangiz ko'rib keting go'zal Xotanni, yer ostiga ko'milgan qosh tashi koni. Xotandan mangdoq udul otishqa. Atishdan chiqdi neni ma'rifatparvar o'g'lonlar. Yigitlari barjas, chilish palvonlar. Atishdan inson chiqdi jahonning uchidan pul topqachqa, yo'l topqachqa tushmaydi hargiz pedidan. Atishlar yo'l topdi, tijorat qilib pul topdi, tirishdi, boy bo'ldi, vizi yo'riq ay bo'ldi. Mingan eti shash tay bo'ldi. U yerdan o'ssang oqsu, suyi alvak buloqsu, o'tmish tepilmagan bu yurtda musofirga bir china qaynoq su yohanna. Oqsu hozir o'tmishlikka o'xshamas, sanoati 1 minutmi to'xtamas. Oqsuluqlar baxtlik shuncha ittifoq yashaydi, oqsuluqlar baxt uchun dadil qadam tashlaydi. Oqsudan o'ssam ko'rla, so'zlab kelsam gap buningdan to'la. Şöhreti alemge meşhur korlukның neşbiti, yesiniz tilni yaradu, tengi huzur lezzeti. Güzel könçü deryası korulunu urap durudu, sap havası deryanın dilgi huzur biridu. U yerden össen turpan üzü otmakan. Lezzeti alemge meşhur şirin şerbet üzümlerden hasıl bular, tümennin tonuna ünçiler. Ünçilerini yigennin putkuliga can kerer, ünçilerini satkanның vay müşündak yançıkıga pul kerer. Turpandan össen Ürümçi degen nurane şehir, optimumның merkezi Asiyanın kindiki. Ürümçi degen pek katlı zamanı ve şehirken, halk işçan akıllık, icil ınak ederken. İli halkı işçan halık, iş emgekte pişkan halık, halal işlep ter döküp, etken çayını içken halık. Etken çayından tepdidim mağzı kızı anardak, ili halık halkımdan könglü daim bahardak. İli halık optan halık, efendimge tukkan halık, könglü herkes kış bolmaz, çak bilen ötken halık. Pah. Nemi degen heyvetlik, ili deryası? İli deryası, ililiklarının ana deryası, heyvetlik deryası, sahi deryasıdır. Hey ustaz, kömügen şehrimiz mi kanmaptı? Hem de asla jurtumuz Azizan Qashqa qaytib ağaç, bu qitim seferden xulası çıkamaydı mı? Buludu. Menimce bu qitim seferden bunda xulası çıkarsak buludu. Yakınlık yıllardan bir yan diyarımız Şinjan, vaqt tulparığı minip, pen texnik kampısını oynatıb, nur tızıgı çipip, özünün güzel kelgisi ve istiqbalını yaratış için tirişip küreş kılıp tuttu de xulası çıkarsak bulan kendine. Nayt optan xulası kıldılar efendim, nayt optan xulası kıldılar. Muşu xuşallık, yeniliklardan hemmeyle ten behirlenmeyli mi? Buludu. Onda olsa Şinjan xalqının xuşarıqı jür bolaylı. Deryasında akkan efendi, Hakkaniye kuyruğunu çaçkan efendi, Emsizleydi çil söygü vapa yoluna, Halkımızın kalbine yakkan efendi. Vay efendim, namın mengü ülmeyli, Mekri vapa şefkatni el kalbide saklaylı, Qashqar halkı mengüge adaletni yaklaydı, adaletni tutkal
ayamlik bezmimizni hazırlab, ayamlik dasturxonini silib o'tirgan Okean televiziyasi partiya hukumatimizning g'amxo'rligida, keng xalqimizning ilhom madadlari ostida, eng muhimi keng korxonchi do'stlarimizning qo'llashi hamda hamkorlash natijasida bugünkidek taraqqiyotlarga erishdi. Shundoq Okean televiziyasi dal mana shu bugünkidek natijalarga erishishida o'zining shu hamkorlashuvchilarini unutib qolgani yo'q. Undaqda biz bugünkü sorumuzun sahibi bo'lgan Okean Madaniyat tarqitish shirkatining bosh lideri, Okean televiziyasining boshlig'i Muhammad Said Qodir apandini ikki kalima so'z qilib bersak deymiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum ko'pchilik. Hammanglarning ro'zaytiga muborak bo'lsin. Birinchidan, shu partiya hukumatining to'g'ri rahbarligi, ananiki ikkinchidan, shu meni qo'llab quvvatlayotgan shu korxonchilarimning uzun yillik hamkorlik natijasida shu hayajonli minutlarda shu ko'z oldimdagi meniki ig'ir kunlarda birga bo'lgan shu korxonchi hamkorlashuvchilarimga ozroq ko'ngil so'g'itdim va shu sahnamizga chiqib qabul qilib olsa degan umidda. Rahmat. Rahmat. Albatta shuncha uzun musoflarni besib o'tgan mush jarayondagi jafoliq izlanishlarni bir ikki kalima so'z bilan yig'inchoqlash mumkin emas. Ishimiz Muhammad Said apandi bundan keyingi o'zining tirishchanligi ham yaratmoqchi bo'lgan, yaratish oldi turadigan shonliq natijalar orqali xalqimizga javob qaytirdi. Biz ham shuningga tilakdoshmiz. Rahmat. Undaqda bayatın deb o'tgandek, mushu barliq korxonchi do'stlar yaqindan qo'llab-quvvatlaganligi uchun Okean televiziyasi bugun ro'yobga chiqdi. Undaqda mishadagi bizning korxonchilarimiz bir sahnamiz taklif etib olsak, buningki oldigan tartibi yo'q, ha? Şinjan Amber Xalqaro So'lchak shirkati, Şinjan Husnigul So'lchak shirkati, Şinjan Mashrab Aile Elektr uskunalari mas'uliyat cheklanish shirkati, Şinjan Mo'tvar Xalqaro So'lchak shirkati, Tfeng Dorigar Paychak cheklanish shirkati, Ürümçi Qutyar Pan-texnik taraqqiyot cheklanish shirkati, Ürümçi Erpan Elektron Pan-texnik cheklanish shirkati, Şinjan Safiya Xalqaro So'lchak shirkati qani oldi bilan mush korxonchilarimizni taklif etaylik. Bir qancha guruhlar bilan bo'ldik, ha? Qani marhamat. Qani, sahnamiz marhamat. Marhamat. Mush o'tirni sizlarga berdik, ha? Sizlarimiz televizor ekranlari to'xtamay e'lonlarni ko'rib kelayotgan bizning korxonchilarimizning vakillari, ha, bular. Endi bu ko'pchilikka lavhalarimizni taqdim berishga Tangtog' rayonlik so'z san'at idorasining boshlig'i Ibrohim apandi. Marhamat. Ablat Mahmud apandi, Abdurshid Barat O'yg'an apandi, Muhammad Izdan apandi, Muhammad Yasin muallimni taklif qilamiz. Qani marhamat. Bir başlayalım. Biz bir alkışlarını tutaylik. Qani, alqishlarimiz bilan. Endi ikkinchi guruhdagi bizning korxonchilar vakillarimiz Şinjan Ranalar Xalqaro So'lchak shirkati, Alch Azaq yezisi Yangi Bog'cha Dehqonlar kooperativi, Şinjan Marhaba yemak-ichmak chekish shirkati, Şinjan Imkon kiyimlari, Şinjan Chindin Xalqaro So'lchak shirkati, Urumchi Mizon So'lchak shirkati, Şinjan Indolan Dorigarlik Paychak shirkati, Şinjan Paklan Musulmoncha yemak-ichmak chekish shirkati, Şinjan Arzu So'lchak shirkati, Şinjan Alaram Xalqaro So'lchak shirkati, Şinjan Kamran So'lchak shirkati. Qani, marhamat. Qani, sahnamiz marhamat. Endi bu mo'tvarlarimizga yana shu korxonchilar vakillariga, yana shu ko'pchilik bilan birlikda lavha taqdim berishga To'xtichon, Mo'minjon, Sherzod Yaqub akamiz, Abliz Abdulla akamiz qatorliqlarni taklif etamiz. Qani marhamat. Qani marhamat korxonchilar vakillarimiz avval bir tuzilsa, undan keyin bizning tadqiqotlarimiz sizlar uchun lavha taqdim etsa. Qani marhamat.
Şinjan Ümit Gündülük Turmuş Buyumları Çekiş Şirketi, Şinjan İmran Su Çekiş Şirketi. Qani, merhamet. Şu Mömin çaldıkın bəyimiz bulmaydı deydi.请新疆特丰药业的助理请上台。 Rahmet, sizlerning bundaki hamkorlig'ingizni texnik uzun so'zlashini umid qilamiz. Rahmat sizlarga. Endi ko'pchilik mushu korxonachilarimizniki har qanday ishlarining nihoyatda ravon, yaxshi menishish uchun Tangtaq rayonlik so'z sanoat boshqarish ma'muriy idorasi har jihatdan mush korxonachilarni qo'llab kelyapti. Undaqda Ibrohim apandimi bugungi so'rinimizga daxil bo'libdi. Bir kalima so'zni anglatsa. Qani, marhamat. Assalomu alaykum. Bizning korxonachi do'stlar, hurmatli ustozlar, ham shunaqla barliq mehmonlar Hammalarning tini salomat bo'lsin. Bugun Roziyat munosabati ham shundaqla Okean shirkatiningki ham Okean televiziyasining mushtaq bir tabrik marosimiga qatnashibman. Shu Okean shirkatini qo'llab kelayotgan bizning nurg'alan korxonachilarimiz bor. Shu korxonachilarimizning qo'llashi, hamkorligi, ham ishinishi bo'lmasa, Okean shirkati taraqqiy qilib bugungi qadarga kelmaydi. Shuning uchun men bizning Tangtaq rayonlik so'zlar ma'muriy boshqarish idorasi Tangtaq rayonlik yakki xususiy korxonachilar jamiyati bundan keyin Okean shirkati va shunga o'xshash barliq korxonachilarni, tijoratchilarni, hammalarni shu siyosat jihatdan har qaysi jihatdan qo'llab-quvvatlab, biz qila oladigan yordamlar bo'lsa, hammani aymay qilib, hammalarning o'rtaq rivojlanishi, o'rtaq ilgirilishi uchun bir kishi ko'pimizni qo'shaman. Ham shundaqla barliq korxonachilar ham do'stlarimizniki, korxonachilarimizni igilik tiklagan kishilarimizning hurmatlashini, qo'llashini, ularga madad berishini umid qilaman. Hammanglarning yetinglarga muborak bo'lsin. Oyim muborak. Rahmat. Atirgullar açtı çıray, atirgullar açtı çıray, ko'nglim go'yo sana saray. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Atirgullar açtı çıray, atirgullar açtı çıray. Ko'nglim go'yo sana saray. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Leymizi manga bika, Meclisi manga bika. şirisuzi manga bika, Hakkızi manga bika. yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, Yıldızlar içire tenha ay. azizim sen menin azizim. Atirgullar açtı çıray. Atirgullar açtı çıray, ko'nglim go'yo sana saray. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Şaşırılır külme kara, Gözüm sende manga kara. şaşırılır külme kara. Gözüm sende manga kara. Farishtalar ichira sen yeganim, farishtalar ichida sen yeganim. Farishtam sen mening
menin perişte. Şahzadeler içire sen yiganım, şahzadeler içire sen yiganım, şahzadem sen menin şahzadem. Şahzadeler içire sen yiganım, şahzadeler içire sen yiganım, şahzadem sen menin şahzadem. Azizim sen menin azizim. Meni shuncha ram qildi qo'limdagi telefon. Alsam uni qo'limga o'tib ketar kechtin. Dilerimga keldi yeni uçur. Ağlatırsan emu körüp biliyor. Dostlar çembirikiga çıkardım yeni surat. Yürekler özümü saklayıval. Gün boyu düşmeydi kollardan telefon. Siyonluk dep edimen günden acaret. Kitaplarınlarga buldular karmaydigan. Küçük durup yok denedin yaman illet. Çağlar var idi vaxtımız bizlerni muar kilitiş kapa. Sualla sorusak serikmey cevap verettiniz apa. YouTube telefonu geldi önümüzde aldırasız zaman. Sualimiz cevapsız o ne desiz bizni mu apa. Oynamayman endi telefonni herkes mu apa. Anlap kepiniz ne kılmayman hapa. Ümidim bizgi mu bolsiniz emra. Bağrınızda erkilep hoşal yaraylı apa. Mehrimge teşna koy gözlerim dursa yanımda. Yanımı artık bakıp harmonundan başka. Gayiplarga bağlanıp erişkenimizdim ben. Behuda ötken vakit kaydıp gelmeydi asla. Suyunluk tabiattan güzel dünyaya salgın nazar. Kolundaki telefon alıp ketmesin bir bahademlerinin. Vakit kaytmaz kendine kadrini bölüzgeni bu kaderler. Kolundaki telefonu doldurmasın yandaki azizlerini. Vakit kaytmaz kendine kadrini bölüzgeni bu Mehirsiz telefon ne gözüm bilen kör dünyani. Tabiatning go'zal asri, sening ulug' bir rassam sızgan. Etaklaring jannatning o'zi, go'zal cho'chak, sen mening anam. Tabiatning güzel eseri, seni ulug' bir rassam sızgan. İtekleri cennetin özü, güzel çiçek sen mening anam. İtekleri
gözleriniz tulunaydır cemaliniz Yıldız bolsa gözleriniz tulunaydır cemaliniz Mini sersan kıldınız yürek bağrımı tildiniz Cin dilimni bilsiniz ya Mini hemra kılsınız Cin dilimni bilsiniz ya Mini hemra kılsınız La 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 Hayran mən həyəcana Sizdən gerək mənə vicdan Geceleri zare kılgan Güye kutungu men heyran Geceleri zare kılgan Güye kutungu men heyran Kıynay sen meni daim Dertte minin hanım Başkını tanlap söyleysen Bolmasa minin rayim Başkını tanlap söyleysen Bolmasa minin rayim İşengin bana canan Sen için pida bulacağım İşengin bana canan Sen için pida bulacağım La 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 2014 yılı Tağırtaq kino studiyası bilan ishlangan bizning ataqli rejissorimiz Sherzod Yoqub apandi rejissorlik qilgan Altayning Chingil nahiyasidagi mamlakatlik ittifoqlik namunasi Hanifa apayning hayot ish faoliyati aks ettirilgan Chin muhabbat nomli film ishlanib, keng ko'rmalarning huzuriga sunilgandan keyin mamlakat sirtida kuchli g'ulg'ula qo'zg'adi. Shundoq Zumrat, intayin to'g'ri aytdingiz. Endi mushu filmning mazmunining cho'nqurligi, shundoqla badiiy saviyasining yuqoriligi bilan yaqinda Amerikada o'tkazilgan Dunyo osonlik millatlar temasidagi kino festivalida eng yuqori, eng oliy shon sharafga erishdi. Albatta, dal mana mushu munosabat bilan Sherzod Yoqub apandining shundoqla bu filmdagi bosh rolchilarning hammasini qutlaqlaymiz. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Undaqda biz mushu filmdagi bosh rejissori Sherzod Yoqub apandimni ishga so'z qilsak, qani, marhamat. Qani, marhamat. Assalomu alaykum ustozlar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, do'stlar. Hammamizning aytgan muborak bo'lsin. Endi bizniki mushu film ishlanib chiqqandan keyin mushu Hindiston, Koreya, Rossiya, Avstraliya, Amerika, Fransiya Mushu qatorliq joylarda qo'yildi, ham taklif qilib bizni qatnashtirdi. Mushu jarayonda bizniki mushu xalqaro sahnada, xalqaro shunaqa ekranlarda o'z madaniyatimizniki iznolari, oqko'ngil xalqimizning obrazlari mushu ekranlarda namoyon bo'lmoqda. O'z madaniyatingizdan o'zingizning xalqidan so'yinib turolmaydigansiz. insonlar o'tirisida haqiqiy muhabbat bo'lganlar mayli xalqaro qandoq bo'lsin siz hurmatga ham olishga erisha olasiz. Xo'sh, unda qolsa Zumrat, endi biz dal mana mushu filmdagi qozoq shaq kichik bolaning rolini olgan Doniyor Do'lqinning dal mana mushu naqshini bosh tem naqshini o'rlab berishga taklif qilsak qanday?
Taşlap kettin demigin Ko'nglim qalar sen bilan Sadoqating pok dilim Billa ketarman bilan Taşlap kettin demigin Ko'nglim qalar sen bilan Sadoqating pok dil Billa ketarman bilan Ben postimen cigrada Seher gündüz düllerde Ben vatanni hurdayman Sen origin günlerde Ben postimen cigrada Seher gündüz düllerde Ben vatanni hurdayman Sen origin günlerge Neft qarmayda әр millat ishchilarning qalb to'ridan o'rin olgan, damlashga chiqqanlardan tashkillangan bir pensionerlar muqam ansambli bor. Ular qish-yoz sazlarini qo'llariga ilib, ishlab chiqarishning birinchi sepiga berib, ishchilardan hol so'rab kelmoqda. Bugun ana shu peshqadamlarimizmi barliq ayam ahliga salom bergil kepti. Qiyinlarni qizg'in olqishlarimiz bilan sahnimizni taklif qilaylik. Marhamat. Bu shahar nurli shahar, yuragi to'liq shahar.
Yaşlar bağladılar Sen coşkan zer Yaşlar bağladılar Sen coşkan zer Roçivin. Ya Savut! Ey Savut! Hadi bu. Savut. Hey Savut, hey Savut. Savut! O bu öydü mü yok mu? Nerede durdu kandı değil mi bu şunne? Savut. Mana oyluğam ben. Ey muşu bir yerde pülünü puflap kaldı edip oyluğan. Rast oyluğunda korayda puflatıp bile bu. Ey muşu məlidi kim beka? Birisiga muşu Savut beka. Yani birisiga muşu Qadikamdan qarı işti. Apa, oy Savut. Kunchi yo'qchi uxlamdi kana bu? Ey qo'poy. Turaversin. Uxlab qapti men shu uxlamagan xotin men. Ha, men xotin degina. Voy. Sen mittin Davat. Acab xotinimning putidimi qattiq kina aptong. Nima qara? Xotiningdan tepikni yap tursa bo'lmasa, ama bolarың muşu dersinin. Ey, tavuz qo'qinlaringni Qadikamga qartib qo'yib, o'zing beqiraman uxlab ketibsan bu yerda. Bichara Qadikam elimi o'zining tavuz qo'qinlari bilan qo'shib, seninkini setib pul qilib. Ag'ina, ma pulini ag'ina. Voy. Acab yaxshi oldu. Acab aqko'ngil odam jimomish Qadirkam. O'g'ri. Pulga omroq bo'ldi buning. Xeli setib qo'yibdi.
Рахмет жума. Жың пейзің мажымаға дават. Пейзіміз оғашқа мына. Әке қойдық саңа. Хелі жық пұллық сетіп қойыпты. Хелі жық пұлғы сетіп қойыпты. Қане. Пұлға мұрақлығы тәкі бұның. Әжеп яқшы олда. Yani uxlag'anmisan jiqra setib qo'ydi. Mapulni asta akirib xotinga topshiray. Mapulni xotin kelmaydi qayerga chiqay. Va, bichara pul. Sautning sesiq paytiqiga kirgitib, nima kunni ko'ryapti? Itning kunni ko'ryapti. Ey, mening putim sening putingdimi pokizmi deb qo'yay. Ashta da'vatdi. Senin putung yaman pakiz oğaşqa qaysi kun daryoga chilyapti ekansa, putin biliqlar 5-chi chiqyapti deydi, munda yetib bilib. Qara. Ey, o biliqlanuvchi qara, mushu pakiz putning egisi kimdi deb meni ko'gil chiqqini vo. Biz chaqirdik o. Men qarab baqay ya. Savutga! Qara. Oy. Kimke? Voy. Erqi eziz olmamdı. Voy, yani şu eziz mi? Acaba qutulamıdı qa bundan? Yo'q desekmi, baribir ishonmaydi, men chaqiray ya. Chaqirib qo'ya. Ezizjon, kira uka. Kira. Voy, boshning o'yinlarini ta'tirligi. Qani bu? Assalomu alaykum. Voy, Davudga sap aka. Amma. Qanday ahvoling yaxshimi? Yaxshi turdingmi? Yaxshi. Savutga, o'zing yaxshimi? Qanday ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Ishkangni izlab turardim, naql tep oldim da bugun mana. Topsa sen. Yanın tegidikki qo'tqonquzning kuyishigini bildigan nima topmamsan sen bizni. Top demaydigan gap yo'q da buni. Xo'sh, Izizjovka. Ajab aldirash bir izlab kelib qapti bizni. Bira xush xabar bor o'xshamamda. Xush xabar, manda qara. Ma yetdin kim bor-ku? Ma yezimizga yuqoridan tekshiruvchilar kelmoqchi. Ma sizlar uchun atayin o'rlashtirib qo'ygan. Dehqon chorvachilarning madaniyat saviyasini o'stirish kursimiz bor-ku. Shu kursni alaydan ziyorat qilib, necha vaqt niyog'i sizlar nimalarni o'rgandi deb ancha-muncha savol so'raydi. Voy. Nima dediganda bor? Xotin savol so'rasa tillarim falvalishib, putlashib, zuvanim tutilib ketgan odam mening boshliqqa qadar javob bermay, boshliqqa nima deb javob bermayman. Ey, shu zuvaning tutilib qoldi-ku deb bir obdan kurs o'rlashtirib pas shu yerga bormasang, atdiganni kashkichi qopmay ko'rt o'ynaysa, açıq muharkınaş işini paşva adamda ülgüdek çekip paşva. Başka bir kıldığa işin yok mu akasına? Afgan boy. Hem de şu qarqosa qar türk deyqan buluş peşanımızga putilib ketibdi ki. Tatmay nima amal u ne? Şundami ya savat. Gap qilay tangachiligidagi o'ttanman. Shu. Rost deysan. Afgan Izizjon. Hozir kunlarimiz yaxshi. Qo'shig'imiz to'q, kiyimimiz butun afgan. Turmushimiz yaxshi bizning. Ancha-mun shu etizda ketman chepib, aptab kuyib, qardab ketgan hisob qilmaganda yaxshi afgan. Yaxshi bo'ldi-ku. Ishkinglig'i zada shu. Gap to'g'ri kelmaydi. Gap to'g'ri kelmay. Gap to'g'ri kelamdi, degangiga oyog'im to'g'ri kelmasa. Bulturib ishdan to'g'ri kelmadi deb olamsan ya. To'g'ri kelmagan ko'naklarimni to'g'rilab olamsan ya. Ey. Bak. Kapçamını koyap. Məməgən nəsin yatıldın mı? Qaysı nəsini? Nima? Qaysı nəsin deydi. Ma işkinglar kursdan qaçdı ekan, ügün işki barmaydı ekan degan boğaşqa. Uyda bolsam ançamot yatılsın deb, ayolingga azroq bir material berib qo'ygan men. Qachon bergan? Qayerda? 4-5 kun bo'ldi, aqillikka xudo qo'shdi berib qo'ygan. Xotin shu 2-3 kundan oldida ashtaroq bir nimalarni. Ey! Xotinim bil quduqishni qo'qvamasang ha? Ey. Tuzuk gap qil deyma. Suog'ini bag'an shu yerda uchrab qoldi xotining seninki. Suog'ini bag'an uchrab qoldi deb qo'y. Ajab boshqa chog'da uchrab qolmay. Aqillikka quduqishni uchrab qoltasan ha? Ma Savut degan ismimning kenida, ma Sapra degan laqabimni bajma deb qo'yaman sana. Laqabim bormi? Gap qilama Sapra, gap qilasan. Yo, men xotinning ishiga aralashmayman. Bo'lmasa xotinga yuz kelmaydi qashqida. Astag'firullah. Menga ayolingni chaqira, o'zini so'raymiz menga. Patigul! Chiqam yoqqa. Patiga ashqibchak. Chiqam yoqqa. Voy, ashqibchak turyapti. Ey, mush bermagan. Laqamani otma deb ajab yutib olamidimsa, mana men undaysa sana Sapra. Oy. Azizjovkam kelib qoptikan-ku. Qachon kelgan deb kelmay qopdim nafqa. Bu ham kelgan men. Ma Azizjon deganda ma yezimiz kichon-kichkanmiz, yaxshi ko'radigan, menda o'qigan bilimi bor bolam-a. Menda odamning hurmatini qilamiz.
Anladın mı? Çoğun küçük emimiz yaxşı görürüz deydi. Demek ben yaxşı görürüm degen gap. Ya Davut. Ne dedim? Bunda degen gap. Sen rad şunda demekçi mi ha? Bolde sadaqan gitdilar, bolde Portugal. Iliqa men sizga bergan nasihani, shuning jidil bo'layotdi domayada. Aqliqdagi quduq bishidi bergan narsani deydi. Voy yiliqqan unda dabdadek narsani. Ha, shuni. Voy men uni kigizning qattiq tiqib qo'yapti ekanman, mani muhur kiyib chekib olmisiz. Ochiqinglar menga ishtik. Ha, men ochiqaya. İzufka. Mening azroq ishim bor, men asla qaytib olay. Ha, to'xtag'ina va Davudga ishini terib qo'yqachim deydi ama. Nima ishing va? Nima ishing va deb chechimizda to'la ishimiz bor adam bizda. Bekoldi kansan qamsa. Birinde oldim. Maqara. Mening sen qildigan ishni uqmamdim men. Atdigandan tushkicha xotining majburlashi bilan itizni aron ishlaysa. Tushdan keyin bir chiqib ketsan, do'qmish yig'ilib, kort o'ynaysan va boshqa bir ahamiyat qildigan ishing yo'qmi sen? Ahmiyatlik deb ahmiyatlik ishini mi ko'rdim? Sinfga kirib olib odamni nada, ko'ni zamonning gaplarini qilib odamga tetamaganda uyqusini keltirib, suyini qochirib. Nima ahmiyatlik ish mana shu? O ko'ni narsalar emas, aka. U degan tarix. Va sening bizning ota-bobolarimizning tarixi o. Bilib olsang yomon bo'lamda. Ha, mana ochiqdim ukam. Mushnas shumiti ya? Ha, mushnas shu. Ozroq purilish ketib qoldi endi. Purilishda bu kiyizning tegib turgan ekan. Xo'sh, unda o'smada qildi. Men maning ichidan tanlab turib bir necha savollarni so'rab baqay, javob bera olamsizlar, yo'qmi? Voy, bo'ldiqlar ukamay, adam qiynamay. Nimani bo'ldi qildi-da? Men bo'ldi qilgan bilan 7 yil keyin kelganda tekshiruvchilar bo'ldi qilamda. Voy, ukam u yosh vaqtimizda qalbimizga tushgan bilan qayraganda qalbimizga tushamdi unda bizlar. Voy, Davudga gap-gap davrdi ekansa, nayib kelsan, jiq kirsan 40 kirding va qayrib ketdim deb. Chatallarda bor-ku, 70 yoshlik buvoy mobaylimi? Uygundigan narsa bo'lsin, uygun oldi ekan deyman. Sarang olmasa 70 yosh kirganda nima qiladi adam shundami? Astagfirullah. Hey, izja. Xodisam bir chatalga urib baqqandek. Urupla gaptap qiltiding-ku endi. Ezjaniga chatalga urib baqmagan bilamda jiq kitob o'qigan bolam-a, shuni biladi haq. Xopimman. Hey. Bu yabi seni tushunmaydigan bu murakkab narsalar bo'lmasa, buningda shu mana Uyg'ur xalq maqol tamsillari, tarixiy shaxslar, mana bu milliy urf-odat, madaniyat degandek bir narsalar bor. So'rig'ina. Baribir boshqa kasimi so'raydi-ki, anda o'tolmayli. Bu ugunib qo'yilib, so'rig'ina afka, so'rig'ina. So'ra. Qaysidan so'rayman? Mendan so'rig'ina afka, menla javob berayman. Voy, sen ma uyning adimi. Mendan so'ra afka, men javobini berib ketib olaman. So'rig'ina. Anda buna qildi. Men shu sizlarga munosabatlik bilim to'g'riliq so'ray. Bayli. Men va maqol tamsilning beshini men deyman. Sen keyin tushiramsizmi? Maqol tamsil? Ajab qo'shan bonasin deding-a. Diqqatda, katta. Bilim olmagan yosh deydi. Ani bo'pti. Voy, burni bo'lmabdi, shu oxirini demamsa, bilim olmagan yosh kayni nima? Bilim olmagan yoshning kayni. Bilim olmagan yosh? Bilim olmagan yosh o'ttik tosh. Osan gap bilamda. To'g'ri. Tam tuvdiki tosh demamsa? Tam tuvdiki tosh. O'ttik tosh bilan tam tuvdiki tosh o'xshash toshkan-ku. Men sana mengan zaman dadu puchaqning gapini qilmagan ekan bo'ldi. Tamam. Ma'qul. Saudga seni qilamdi. Mana. Qozonga yo'liqsang, qarisi deydi. O nima oxirini demamsa? Shuni oxirini tushiramda? Oxirini tushira. Qozonga yo'liqsang, qarisi. Qozonga yo'liqsang, tushirasan. Davudga yo'liqsang, yarisi. Deb tuturgansa aka. Yomonga yo'liqsang, yarisi deysa. Shundami deya. O'xshash-ku. Deganman. Ya Fatih, siz diqqat qiling. Izizjo. Bir kichik vaqtida bo'shigini tavirtib qo'ymagandan bunda Portugal deb olganjima, men ani qapolma. Portugal diqqat qilingmi? Bilimlik uzar. Faqirab o'tirsiz-ku, demamsiz? Bilimlik uzar? Oxir nima? Bilimsiz? Az qoldi. Tilimni uchidi bo'ldi. Davlatdan sadaqa ketdi. Ma bildim. Nima deydi oxiri? Lag'manni so'zar. Mushta qalaymiqan gap, ma bildim. To'zg'aqdek to'zar. Ma to'g'ri dedim.
to'g'ri to'g'ri Alыңlı muşa. Yeni gapdan çoğunu qo'sizlar. Davudka, chaqchaqni ochqila, sandan yana so'rayman sen. Voy, so'ravramsan u. Yana so'rayman. Boyadim bir qitim so'rab qo'yib bo'ldi deb qo'ysa. Ha, mana. Mayada bor o. Ma o xalq hammasi biladigan bir narsa bor ekan. Sen bilmasang saturdi-juma. Xalq bilganini men bilmam-da, bilaman. Qara. Yillarga javob nomli she'rning avtori kim u debdi. Yozg'uvchisi kim? Shuni bilmaydigan qarab qoldingmi meni bizga? Bir davatgina. Abduqalliq Uyg'ur Yillarga javobning avtori Abduqalliq Uyg'urmi? Seyitnochi. Ay, mana. Lotfulla Mutallib demaysan? Lotfulla Mutallib. Ay, men bildim, men chaqchaqda qo'ygan gap bu. Lotfulla Mutallib. Bilasan? Bilamiz uni. Saudga. Mayda bir savol kelsan deydigan. Yana javob beraman. Sen bu shu ulug' mutafakkur. Jamoat arbobi, olim Mahmud Qashqari buvimizni bilsan-ku? Eliqi Qashqar kelpilik odam deysan-ku? Ey, Qashqaring nada, kalpining nada sadagan ketdi, nimada olib-taqol gap qilsa deyman. Men o katta olim, faylasuf Mahmud Qashqari buvimizni navataman. Shu kishining bir jahonga mashhur bir kitobi bor. Shu kitobning ismini bir davatgina. Shu kitobning ismini deb beramdim. O kitobning ismi Turktilla. Turktilla. Nimasi? Nimasi? Shu Turktilla nimasi? Nimasi olsa bu menda ufkam chiqsa bir ish qilib turamiz-da. Divani. O'zing divani. Divani olib ishgalda turib, men qilaydik ma ber. Qara xotin qarab turib bizni divanda otidamava. Ey, jinim aka, men seni divani demadim. Men at kitobning ismini deb beryapman. Turktilla divani degan kitob bor. Shunda gapmi? Sen anglab bakmaganmi o kitobni? Turktilla. Anglagan. Lekin Urayim divani deb anglagan. Urayim divanimi qattiq chaqchaqsiz. Sorun degandim o't chiqiribdi-ku, rahmatlik Allah. Herhalde şu kishini bo'lsin bildi ekansizlar, ha? Bilamiz biz. Ey, gap qil desa, cho'ng yerni tutsizlar, halinglar mana shu. Men sizlardan boshqa ma dehqon chorvachi qarindoshlarimiz qarab yaqinda sizlar. Kundan kunga biyib, Alloh saviyaga yetib, bir yer katta sizlar nada qoldinglar? Halinglar shu bo'lgandan keyin gap nas qilib, jiringlar men bilan. Nega? Bir muhim leksiya va anglaysizlar shuni. Kim o leksiya degan? Leksiya degan bir kishi emas. Menda tushundirsan bo'lar. Ishqilib ash leksiyani anglasang va boyaqidek bag'dan so'rasa taqdan javob bermaydigan bo'lsa, bir faoliyat, o bir faoliyat, ha? Shundoq yaxshi narsalarni so'zlab berdi, bilmaganini bilib olasizlar. Oraliqda tutatan bir naqshi musiqa, yumor chaqchaq, etotpa. Tamoq-pamoqchi. Onu boqqala. Ustam, bu yerga men ayol kishini boramdi ya. Albatta bordi-da. Bizning qo'shnilim bordi-mi? Shu sizdan boshqa hammasi kunda bor yerda. Voy, mang jur. Bizlar qapdiq. Mang berib bir narsa o'ginimiz. Jiron. Taqdan gap qilsa bag'dan javob berib. Men boraman. deb yurasan mang. Go'shna, mangmamsa menga. Nimaga? Voy, menda bir berib qo'ygan ko'gash bittadan bir anglab kelmamda. Shunda qilamdiq, tamoq olsin yeb kelamdiq ya. Manga. Yo'lda berib qo'ychilik so'rgan savolning javobini yodlag'ash mangjuma. Nimitdi u? O'ttik tosh. Tandik tosh. Voy, buni qo'sig'ash. Mang hozir buni qo'ydim. Manga. Uyqumni xiyolim kechalada alar erkinni qamalim kechalada o'zing olazina qilguncha ko'rinib yanar ko'zimda visolim kechalada yanar ko'zimda visolim kechalada jahonda bor go'zallik sana bitgan va ya to'landi jamalim kechalada qara qilg'in chikarkan tanglik siyadan hasad salon tungi halim kechalada hasad salon
tungi xalq kechalada ishqim tapti o'rtadi bag'rimni ey gul sening hammadir ki halim kechalada tilab baxtimni qilsam ajr tun bo'yi yetarmi jahonga aramim kechalada ovlab uyqumni xiyolim kechalada alar erkinni qamalim kechalada o'zim valisini qilg'uncha ko'rinib yana ko'zimda salim kechalada yanar ko'zimda salim kechalada ishqim tapti o'rtadi bag'rimni ey gul sening hammadir ki halim kechalada tilab baxtimni qilsam majr tun bo'yi yetarmi jahonga aramim kechalada ovlab uyqumni xiyolim kechalada alar erkinni qamalim kechalada o'zim valisini qilg'uncha ko'rinib yana ko'zimda salim kechalada yanar ko'zimda salim kechalada Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yol koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan San'at kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik Uygurcha kanalları rangdor sarxil mazmunlar orqali turmushingizga yangicha zoq, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymak. Baza chaqqandan. Okyan Televiziyasi kanallari muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Qadrli ko'rmanlar, bugungi Rozayet Navasi adabiyot san'at kechiligimizning o'ngishli elib berilishi uchun zo'r kuch chiqargan O'snigul Grim buyumlari chekish shirkatiga alohida rahmat aytamiz. Endi sekmimizga Jungo Miyiplar san'at o'mikining atoqli naqshisi, Abnum rayonlik Miyiplar san'at o'mikining a'zosi Sumrat Alim taklif qilamiz. Qani, marhamat. Çimenzarda günler içilgan Sayrap kuşlar mumga petişkan Kalbim sezip durmakta mana Dilga güzel arman kıtılgan Kalbim sezip durmakta mana Dilga güzel arman kıtılgan Tangırıma mayşam algan İlip giler günün gidini Sen evetken attır güllerim Sizlep birer senin sözünü Sizlep birer senin sözünü Çin muhabbet yine mezdiler Test kaldım gözüme
bir nikah. Hiçbir dağ yok sevgiler guva. Misli goya appak bir alem. Mikri küçlük kılmakta jolar. Mikri küçlük kılmakta jolar. Anlaş ister sadayınızı, yangratkan şu navayınızı, şu dilekten küttüm antakan, nurlandırsam dillerinizi, nurlandırsam dillerinizi. Mihir bilen yaşnıgan dünya, muhabbetin orek açıdı. Çin sevgiden alsak nesiler, Dağtarca külüp bakıdı. Dağtarca külüp bakıdı. Dağtarca külüp bakıdı.
Үрімчі әй, үрімчі, зәп чырайлық үрімчі. Таңыр тағының бұғдының жүріксән үрімчі. Мехрің иллық бір өтәң, гоя анам қойныдәк. Ай білән түн таң өтәр, әміміз сеғырған үрімчі. Уланбайдың yol boyu orman bilen kaplangan çimenlerin içinde renguren gül içilgan Ullanbayның yol boyu orman bilen kaplangan çimenlerin içinde renguren gül içilgan Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yanraydı Karmın gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yanraydı Karmın gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Ana yurtum Ürümçi sende bəxit parlaydı Gece olmaz şehir sen bu yaş məngü batmaydı Ullanbayның yol boyu orman bilen kaplangan Çimenlerin içinde renguren gül içilgan Ullanbayның yol boyu orman bilen kaplangan Çimenlerin içinde renguren gül içilgan Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yanraydı Karmın gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yanraydı Karmın gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Ana yurtum Ürümçi sende bəxit parlaydı Gece olmaz şehir sen bu yaş məngü batmaydı Ana yurtum Ürümçi sende bəxit parlaydı Gece olmaz şehir sen bu yaş məngü batmaydı Bu yaş məngü batmaydı Әлгі дастыхан зеліп, бүгінкіде қатты мәрекені бізге ұйыштырып әген Океан мәдениет тарихты чеклік шерікті жүмілден Океан телевизия каналларының бұнан дейін текімі сәвиялік, текімі өлчемлік болған телевизия программаларыны бізге sunuşunu үміт қылымыз. Şundaq. Okyan televiziya kanalları Şinjan televiziya stansiyasının bevasi yetekçiligi hamda rəhbərligi astida kən karxançı dostlarının qo'llashi astida bundan keyin texmi nadir kino televiziya filmlari, televiziya programmalari, har xil shakldagi san'at kechiliklari va adabiyot san'at faoliyatlarini planlaydi, o'tkazishni ustiga oldi va tarqitishga mas'ul bo'ladi. Bu gece taң atmaydı taң atmaydı
Men dinlemey qiyishqanday qo'yma dardlarim keldikan lochin so'qan to'shqanday Kürüngen tağda kar bamu Kürüngen tağda kar bolsa erit keli erbamu Kili karlani Yaşnat kili bağlani Yaşnat kili bağlani Sularını çölleri Manı bizdek erleba Manı bizdek erleba Sularını çölleri Manı bizdek erleba Manı bizdek erleba Götürgili başlani Kurut kılı göz yaşlani Kurut kılı göz yaşlani Yarlani Manı bizdek erleba Manı bizdek erleba Hoş kıllı yarlani Manı bizdek erleba Manı bizdek erleba Çok çalgılı sazları Manı bizdek erleba Manı bizdek erleba Çok çalgılı sazları Manı bizdek erleba Manı bizdek erleba Manı bizdek Ekran aldaki qadrli ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabin do'stlar. Bugungi kechilikka Jungo Telegrafi Shinjang shirkati 300 tal ko'rik televizor qutisi sovg'a qildi. Hammanglar oz ko'may qabul qilgaysizlar. Umarsızlık aman çapçık
bilsem azim daryo o'xshaydi Beliqlar chanqagan daryo faqat sahro o'xshaydi Bugun har etsi sultan ashundoq tangshigan kim Ajab rangdarki qismatlar go'yorana o'xshaydi Bugun har etsi sultan ashundoq tangshigan kim Ajab rangdarki qismatlar go'yorana o'xshaydi Jonon kabi jilla qilib manzildor mollar O'ziga mahliyo aylab guli barnog o'xshaydi Zindonda sakrata quyoshning ishqida Mushaqatlarım şirinki yaşar sevda o'xshaydi Sevu zindonda sakrata quyoshning ishqida Mushaqatlarım şirinki yaşar sevda o'xshaydi Can bergici aşık Şıhtın nurunu kendan O yaş ayla o'xshaydi Baxtish yuldur ki yormaslik Üçün can bergici aşık Şıhtın nurunu kendan O yaş ayla o'xshaydi Şıhtın nurunu kendan O yaş ayla o'xshaydi Kendan bu yaş ayla o'xshaydi
çimende kaynadı ayem çimende kaynadı ayem Umur kaşkarçını sazla çimende kaynadı ayem çimende kaynadı ayem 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 kaynadı ayem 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 kaynadı ayem Şal kildi muhabbette Güzel vatan diyar eller Nava kılsam sama saldı ili turpan zeref şallah ili turpan zeref şallah Nava kılsam sama saldı ili turpan zeref şallah ili turpan zeref şallah Ayem ayem kuş mübarek geldi ayem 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 kuş mübarek geldi ayem Bulup bulbul Gülistan'da Vatan dep sayrıdı kanmay Bulup bulbul Gülistan'da Vatan dep sayrıdı kanmay Cahanı izlesem yoktur vatandın mu mukaddes Ey vatandın mu mukaddes Cahanı izlesem yoktur vatandın mu mukaddes Jay vatandın mu mukaddes jay Ayem ayem kaynadı ayem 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 kaynadı ayem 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 kaynadı ayem Bu yıl ayam tolumu isil çağlağı doğru geldi. İnaqlıq kuyları yüreklerini larziga saldı. Bu yil hit qo'yma esil paytlarga to'g'ri keldi. Hamma joyda taraqqiyot, yangilik, yangi hayotning melodiyasi yangrashga boshladi. Bu yıl ayem acayip bir pasilga to'g'ri keldi. Tağırtağının janubiy va shimolda mo'l usulliq naqshlari yangradi. Bu yil to'limi esil fursatlarga to'g'ri keldi. Hamma joyda al-rayo qurilishi, namratliqqa umumyuzlik xotim berish qurilishlarida nurg'ulg'an kishini xushal qilgan natijalar barliq kelib, millionlagan oilaniki taqdirda zo'r o'zgarish bo'ldi. Hurmatlik mehmonlar, televizor ekrani oldidagi ko'rmanlar. Şinjan televiziya stansiyasi bilan Okean madaniyat tarqitish shakli shirkati qarmog'idagi Okean televiziyasi birlashib o'tkazgan 2016-yillik Rozi Hit Navasi universal adabiyot san'at kechiligi mana bu yerda oyoqlashdi. Ayemlik salamlarımız, ayemlik tileklerimiz yurtlardan yurtlarga, qalblardan qalblarga tutaşqısı. Ayem xilti hammamizning dilida, tilida, harakatimizda ifodalangay. Har kunimiz ayemdek o'tsin. Kelayli ro'zayt ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Yıkım yasa